السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى مدد سورب بس إخلاص أرك صحيفة مزجي كيلجان سوال لرجع الله نتوفيق بلان جواب برشيك تدوى متامز الله تعالى حما مزن وزن دين دات شنوب عبادت قلادقان faqih bandalardan qilsin. Allohumma amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, bugungi darsimizning birinchi savoli: bolaga Hafizahulloh deb ism qo'ysa bo'ladimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bolaga Hafizahulloh deb ism qo'ysa bo'ladi, bu o'zi aslida joiz narsa. Lekin vallohu alam, bunaqangi ism qo'yishlik yaxshi emas deb o'ylaymiz. Ya'ni bunday uzun ism qo'yishlik ham yana bir jumla ism bo'lyapti-da, bu aytishga ham qiyin. Keyin ko'pincha odamlar uni to'liq aytmaydi. O'shanaqangi bir jumla bo'lgan ismlarni qo'yishlik, masalan, ba'zi joylarda, mana Indoneziyaga o'xshagan yerlarda eshitganmiz, Bismillahirrohmanirrohim qo'ygan ismini, bir xilni ismini mashalloh, la havla va la quvvata illa billah, shunaqa ismlar. Ya'ni undan ko'ra boshqa bir qisqaroq ismlar, mana payg'ambarlarni ismlari yoki Allohning ismi izofa qilib qo'shilgan, masalan Abdulloh, Abdurahman, Abdulhamidga o'xshagan ismlar, masalan, yoki sahobalarni ismlari, solih kishilarni ismlari, shunaqangi ismlar bilan ismlagan yaxshi deb o'ylaymiz. Ya'ni bu mumkin emas degani emas bu, lekin bunaqangi jumla, haligi uzun jumlalar bilan aytiladigan ismlarni qo'ymaslik yaxshi deb o'ylaymiz. Vallohu alam. Navbatdagi savol: ustoz, kompyuter o'yinlari savdosi bilan shug'ullanaman, shunday savdo bilan pul topish halolmi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Kompyuter o'yinlarida bu o'yinni ishlab chiqarish ham, sotish ham hukmi shu o'yinni nima haqda ekanligiga qarab qoladi. Agarda u shar'an joiz emas o'yinlar bo'layotgan bo'lsa, uni sotish ham mumkin emas, ishlab chiqarish ham mumkin emas, unga hissa qo'shish umuman mumkin emas, ko'rish ham mumkin emas uni. Agarda joiz narsa bo'layotgan bo'lsa, shar'an hech man qilayotgan joyi bo'lmasa, boshqa muboh narsalar kabi sotsa ham bo'ladi, ishlab chiqarsa ham bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol: bir joyda kim bir kechada Kavsar surasini 1000 marta o'qisa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tushida ko'radi deyilibdi. Ayting, tush to'g'rimi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tushda ko'rishning boshqa yo'llari ham bormi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bunaqangi rivoyatlar hech Rasulullohdan sahih bir rivoyatlar bilan sobit bo'lmagan. Falon surani faloncha o'qisa Rasulullohni tushida ko'radi degan narsalar, bu odamlarni to'qib chiqargan gaplari bular. Bunaqangi narsalarni aytish uchun albatta bir sahih bir dalilga tayanib gapirishlik kerak bo'ladi. Rasulullohni qanday tushda ko'rsa bo'ladi degan narsa, bu haqda ham birorta bir Rasulullohdan ko'rsatma kelmagan, mana bunday qilsa meni tushida ko'radi degan narsa kelmagan. Lekin buni Rasulullohdan keyin ba'zi bir kishilar tajriba orqali ko'rgan narsalari, masalan, bir kishi qanday ko'raman deganda, Rasulullohni qanday qilsam tushimda ko'rayotgan bo'laman deganda, birga ovqatlanib turib, sho'r ovqat yedirgan ekanda, tuzli ovqat yedirib, suv ichirmasdan uxlagan. Keyin tushida faqat shu suv ichib chiqqan ekan haligi odam. Keyin uyg'ongandan keyin nimani ko'rding deganda, shu tushimda suv ichib chiqdim. Ko'pincha ro'zada bo'ladi inson, ba'zan masalan saharlik qilishda azon aytvoradi, suv ichishlikka ulgurmay qoladida odamlar, shu ovqati bilan. Agar sho'rroq ovqat yegan bo'lsa, kuni bilan suv sab yuradi, kunduzi agar uxlasa tushida faqat suv ichib shunaqa narsalar ko'radi. Shunday bo'ldi deganda, qani ko'rdingmi sen, inson nimaga tashna bo'lsa o'sha narsani ko'radi. Hali o'zimizda bir maqol bor, yalang'och kishini tushiga bir parcha bo'z kiraymish deb. O'sha inson nimani o'ylab yursa ko'proq tushida o'sha narsani ko'radi. Demak, Rasulullohni ko'proq, qanchalik Rasulullohni yaxshi ko'rsa inson, Rasulullohni sunnatlari bilan ko'p shug'ullansa, tushida ko'rishlik ehtimoli ko'proq bo'ladi. Ya'ni albatta ko'radi deyolmaymiz, tushda ko'rilayotgan narsa Alloh biladi,
kim ko'radi kim ko'rmaydi masalan, buni ko'rmaslik odamni solihmasligiga dalolat qilmaydi. Masalan, bir odam bir umr rasulullohni tushida ko'rmay o'tib ketishi ham mumkin. Bu Allohdan bu narsa. Bu narsa, bu odam solihmas ekan, iymonida bir noqislik bor ekan degan gap ham chiqmaydi. Lekin tajribadan ma'lum narsa shuki, rasulullohni ko'p salovat etsa, rasulullohga ko'p yaxshi ko'rsa, sunnatlari bilan ko'p shug'ullansa, ko'p o'qisa, shuni o'rgansa, siyratlarini amal qilsa, shunga o'sha odam ko'proq rasulullohni tushda ko'rishligi yaqinroq bo'ladi, Alloh alam. Salaf solihinlarda bu narsa juda ko'p eshitilgan. Mana muhaddislarda hatto ba'zilari har kuni rasulullohni tushida ko'rganligini aytgan. Imom Buxoriy rahimahulloh bir necha marotaba rasulullohni ko'rganlar, hatto rivoyatlarda keladi, har bir hadisda aytganda rasulullohni tushida ko'rardilar deb rivoyatlarda kelgan. Lekin rasulullohni o'zlaridan falonday qilsa meni tushida ko'radi degan narsalar kelmagan, Allohu alam. Navbatdagi savol. Oilada 5ta qizmiz. Onam bizlarni ko'p urardi. Qizim deb bag'riga bosmagan. Onam bilan gaplashib o'tirgim kelardi. Yoniga borsam ko'p baqirardi. Dadamni ayollardan rashq qilar, xayoli faqat dadamda bo'lardi. Doim siqilib yurardi. Men turmushga chiqdim. Onamdan uzoqdaman. Onamni sog'inaman. Yaxshi gaplarni aytishga uyalaman. Onam hozir ham o'zgarmagan. Xudodan qo'rqib yig'layman. Onam va o'zimning haqqimga ko'p duo qilaman. Onamning haqlarini ado qila olmayapman deb qo'rqaman. Onamni ko'rgani borsam, bir kun o'tmay ketinglar degandek qiladi. Qaynanam ham onamni yomon ko'rib qolgan. Shu tufayli buni yonini oladigan hech kim yo'q degandek menga ham ko'p zulm qiladi. Iltimos, yordam bering. Nima qilay? Onamni juda yaxshi ko'raman. Bismillah va sollatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Avvalambor inson o'zini isloq qilish kerak. Isloq qilish kerak. Birinchi o'rinda qilinayotgan narsa bu. Alloh taolo aytgani kabi, qu anfusakum va ahlikum naro. O'zlaringni va ahlilaringni do'zaxdan saqlaylar degan. Ya'ni birinchi o'rinda inson o'zini do'zaxdan saqlaydigan ishlarni qilish kerak. Eng muhim narsa shu. Alloh taolo aytadiki, ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ey iymon keltirganlar, sizlar o'zlaringni bilinglar degan. Ya'ni inson o'zini o'zi isloq qilish kerak birinchi o'rinda. Adashgan odamni adashganligi sizlarga zarar qilmaydi agar sizlar o'zlaring hidoyatda bo'lsalaring. Bu hozir savol bergan kishiga ham bu javob bu. Butun mana shunga o'xshagan ko'p narsalarda biz shunaqa holatga uchraymiz. Ya'ni o'zimiz to'g'ri qilsak bo'ldi. Masalan, ba'zilar aytadi, men sizlarga rahim qilsam ham akam menga salom bermaydi, sizlarga rahim qilmaydi. Men qo'shnimga yaxshilik qilsam, undan menga yaxshilik qaytmaydi. Ana shunga o'xshagan narsalar ko'p. Odam vafo qiladi, lekin vafosiga yarasha vafo olmasdan jafo ko'radi. Shunga keyin inson achinadi. Mana shu narsalar hayotda juda ko'p uchratadi inson. Buni javobi shuki, siz o'zingiz to'g'ri bo'lsangiz bo'ldi. Muhimi shu, har bir odam o'zini qilgan narsasiga o'zi javobgar bo'ladi. Qabrga kirganda sizni o'zingiz qilgan narsangiz haqida so'raydi. U onangiz bo'ladimi, otangiz bo'ladimi, aka-ukalar bo'ladimi? Sizga nisbatan bo'lgan huquqlarni ado qilmayotgan bo'lsa, ular o'zlari javob beradi. Lekin siz farzand sifatida ona tarafga qilinish kerak bo'lgan narsani qilishligingiz kerak bo'ladi. Keyin ikkinchidan bilishimiz kerakki, o'zi aslida qalblar Allohning qo'lidagi narsa. Alloh subhanahu va taolo insonning qalbini burib qo'ysa, o'sha o'z-o'zidan yaxshi bo'lib ketadi. Masalan, onangizning qalbini agar Alloh isloq qilib sizga yaxshi burib qo'ysa, o'z-o'zidan yaxshi bo'lib yaxshi holatga kelib qoladi. Demoqchimizki, bu narsalarni kaliti Allohning qo'lida. Ya'ni har bir narsani kaliti Allohning qo'lida. Bo'lib ham qalblar Allohning qo'lidagi narsa. Inson o'zini qalbiga o'zi egalik qila olmaydi. Va alamu annalloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. Alloh taolo inson bilan qalbini o'rtasini to'sadi. Ya'ni o'zingizni qalbingizga o'zingiz egalik qila olmaysiz. Masalan, inson o'zi xohlamagan holatda bir kishini yoki bir narsani yaxshi ko'rib qoladi yoki yomon ko'rib qoladi. Bu insonning o'zini qo'lidagi narsa emas bu. Xuddi shunday, ya'ni qalblar Allohning qo'lida. Allohdan so'rang. Azizlik Allohning qo'lida. Alloh aziz qilgan odam aziz bo'ladi. Alloh xor qilgan odam uni hech kim uni aziz qila olmaydi. Va man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Kimniki agar Alloh xorlab qo'ysa, uni hech kim uni hurmatlay olmaydi. İzzat Allohning qo'lida. Xorlash ham Allohning qo'lida, mulk Allohning qo'lida. Ana shunday ekan, biz o'zimiz bilan Alloh o'rtasini isloq qilishimiz kerak. Birinchi o'rinda istig'for ko'proq aytish kerak, salovat aytish kerak inson. O'zi insonga kelayotgan hamma musibatlar gunoh sababidan keladi. Hamma musibatlar gunoh sababidan. Gunohdan tavba qilish kerak. Istig'for ayting, tavba qiling, tavba qiling. Istig'for aytib, mana shu ko'p istig'for aytib, Alloh taologa bog'lanib, tasbih aytib, Allohga bog'lanaversa, Alloh subhanahu va taolo insonning hayotini yaxshi bir holatga keltirib qo'yadi inshaalloh. Alloh taolo va'dasi bor.
kimki meni hidoyatimga ergashsa mana shu odam hech qachon adashmaydi, baxtsiz bo'lmaydi, fala yadillu va la yashqa degan. Ya'ni bu odam dunyoda adashmaydi, oxiratda hech qachon baxtsizlikka uchramaydi. Dunyoda ham shunday baxtsizlikka uchramaydi. Ya'ni unga toyib hayot beriladi. Fala nuhiyannahu hayatan toyiba. Alloh taolo aytadiki, bunday odamni biz toyib hayotda yashatamiz degan. Mana shunday yaxshi hayotlarni Alloh taolo o'zi nasib qiladi inshaalloh. Shuning uchun ko'proq Allohdan so'rab, sajdalarda duo qilib, duo ijobat bo'layotgan soatlarda duo qilib Allohdan so'rang. Alloh taolo o'zi inshaalloh qalblarni isloq qiluvchi zot, isloq qiladi va qayna bilan kelin o'rtasidagi muomalani ham Alloh o'zi inshaalloh isloq qilsin. Isloq qiladi, Allohdan so'rash kerak. Qayna endi buni himoyachisi yo'q ekan deb ezib uni zulm qilishlikka o'tayotgan bo'lsa, buning uchun Allohga topshirib qo'ying. Alloh taolo o'zi har qanday zolimni o'zi jazosini o'zi beradi. Siz o'zingiz qilish kerak bo'lgan narsani qiling, Allohga bog'laning, duo qiling, sabablarni ushlang. Inshaalloh Allohning va'dasi bor. Bunday qilgan odamga albatta dunyoda yaxshi hayot beraman degan. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, biz Rossiyada ishlaymiz. Ishlarimiz yurishmay butkul pulimiz qolmadi. Biz 4 kishimiz. Shu sababli bittamizning nomiga foizli kredit oldik. Olingan pulni hammamiz ishlatamiz. Qolgan 3 kishining hukmi nima bo'ladi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Qolgan 3 kishi ham shu bittaga sherik bo'ladi. Chunki kelishib bittani nomiga olingan bilan o'sha narsada sherik bo'lyapti. Foydasiga ham sherik, zarariga ham sherik, maslahatida sherik, hamma narsa o'rtada bo'layotgan bo'lgandan keyin gunohi teng bo'linadigan narsa bu. Ya'ni hammaga bir xil bo'ladi gunoh. Xuddiki bu narsani misoli Samud qavmiga Solih alayhisalom mana payg'ambar bo'lib kelgandan keyin ular mo'jiza so'raganda bir tuya chiqarib ber toshni ichidan degan. U kishi Allohga duo qilganlar, Alloh taolo toshni ichidan katta bir homilador tuya chiqib, odamlarni oldida bola tug'ib bergan. Nihoyatda katta tuya bo'lgan. Bu juda mashhur mana Solih alayhisalomning tuyalari, bir rivoyatlarda kelgan, Qur'onda kelgan buni qissasi. Bu tuyani keyin ular so'ygan odamlar. O'sha so'ygan odamlarni bitta odam chiqib so'yadi. Albatta, o'sha tuyani hamma so'ymaydi. Bitta odam so'ygan. Idin ba'atha ashqoha degan Alloh taolo o'sha eng baxtsiz odam borib bitta badbaxti borib turib so'ygan. Lekin o'shani so'yganligini Alloh taolo Samud qavmiga nisbat berib aytgan. Ya'ni fa'aqaruha deb aytgan. Aqaruha, uni aqaruha degani o'sha qavm so'ydi deyapti. Uni bitta odam so'ydi demayapti, bitta qavm so'ydi. Chunki ular chapak cholib turgan, hammasi rozi bo'lgan. Demak, bir gunoh ishga rozi bo'lishlik o'sha gunohga sherik degan. Albatta, uni hamma odam o'zi qilishi shart emas. Agarda shu bo'layotgan gunoh ishga odam sherik nima bo'lsa, rozi bo'lsa, xayrixoh bo'lsa, o'shani sherigi degan. Hozir bu hozir 4 ta sherik bittasini nomiga olgan bilan qolganlari o'zi to'la ma'noda sherik bular. Chunki maslahat bilan o'sha o'rtada bittani nomiga olinyapti, foydasi ham, zarari ham hammasi o'rtada bo'layotgan sherikchilikda oshi bu. Shuning uchun bu gunohda sherik bo'ladi. Bunaqangi narsalarda inson Allohdan tavba qilish kerak, taqvo qilish kerak, Allohga tavba qilish kerak. Ishi yurishmagan odam harom yo'lga qadam qo'ymaslik kerak. Hech iloji bo'lmay qoldi, ishimiz yurishmay qoldi-da, keyin kredit oldik. Endi ishi yurishadi, endi kredit olgandan keyin. Aytaylik, puli ko'payishi mumkin, lekin Alloh taolaning va'dasi bor. Yamhaqullohur riba va yurbis sadaqat. Alloh taolo riboni yo'qotaman degan. Sadaqalarga baraka beraman degan. Bu hozir bunaqa holatda Alloh taologa urush e'lon qilgan odamning hukmida bo'ladi. Shuning uchun musulmon odam bunaqangi narsalardan to'xtash kerak. Bizning maqsadimiz bu dunyoda boyib o'tishlik, bu dunyoda katta-katta shirkat, katta firmalarning egasi bo'lishligimiz emas. Halol yashashga harakat qilish kerak inson. Bir tug'un narsa bilan qorin to'yadi. Ana shunday agar Allohga qaytib taqvo qilsa, Alloh taolo unga keyin ishiga baraka beradi. Bunaqangi holatda bilib turib, haromligini bilib turib bunga qadam qo'ygandan keyin Allohning va'dasi bor, borini ham yo'q qiladi, u barakani olib qo'yadi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Musulmonning g'ayridin ayoli homilador holda vafot etsa, musulmonlar qabristoniga qo'yiladimi, yo'qmi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Endi musulmon odamni g'ayridin ayoli, masalan, nasroniya yoki yahudiya ayolga uylangan, undan farzand bo'lgan bo'lsa, qonida balani, onani qonida ona bo'lib qolsa, bunday holatda ulamolar aytishadiki, bu yerda hozir kofir bilan musulmon jamlandi. Bu mayitda ikkita odam bor. Ichida musulmon bor, tashqarisida kofir bor. Buni musulmonlar qabriga qo'ysa oborib, kofirni oborib musulmonlar qabriga qo'ygan bo'ladi. Ya'ni nasroniy ayolni.
Bu mümkün emas. Agar da kofirlarni qabriga qo'ysa, musulmon bolasini kofir qabristoniga qo'ygan bo'ladi. Bu ham mumkin emas. Shunda ulamolar aytishgan ekanki, bunday holatda musulmonlar qabriga qabristoniga ham qo'yilmaydi, kofirlarni qabristoniga ham qo'yilmaydi. Bir ochiqroq bir joyga, o'rta bir joyga o'zini alohida ko'miladi degan ekanlar. Bunday holatda agar buni iloji bo'lmasa, endi fattaqulloha mastatotum. Qo'llaringdan kelgancha taqvo qilinglar degan oyatga amal qilamiz. Nimaki qo'ldan kelsa shu qilinadi. Lekin agar imkoniyat bo'lsa, nima qilaylik deganda insonda bir ixtiyor bo'lsa, buni fiqhini bilib qo'yamiz. Musulmonlar qabriga ham qo'yilmaydi, qabristoniga kofirlarning qabristoniga ham qo'yilmaydi. O'zi aslida kofir odamni musulmonlar qabristoniga qo'ymaslik yoki aksi musulmonni kofirlar qabristoniga qo'ymaslik bu narsani dalili Rasulullohning davrlaridan boshlab sahobalar undan keyingi ummat hozirgacha birorta bir kofirni musulmon qabristoniga qo'yishmagan, ruxsat berishmagan. Bu ijmo degan gap chiqadi bundan. Amaliy ijmo deyiladi buni. Ya'ni go'yoki bu narsada amalda hamma kelishdiki, o'zi ish shunday bo'ladi degani. Sunnat mana shu. Ya'ni musulmon odamlarni, musulmonlarni qabristoniga kofirlarni qo'yish mumkin emas va aksi ham mumkin emas degan narsa go'yoki bu amaliy bir ijmo bo'lib qolgan narsa bo'ladi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Jamoat namoziga kech qolib qo'shilgan kishi jamoat namozi ajrini to'liq oladimi? Bismillah va salatu vasallam ala Rasulillah va ba'd. O'zi aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, salatul jamoati afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja. Buxoriy rivoyati bi 25 daraja. Jamoat namozi yolg'iz o'qilgan namozdan 25 marotaba ajri katta bo'ladi. Ba'zi rivoyatda 27 marotaba. Endi hozir jamoat namozi deyaptilar. Bu hozir kechikib kelgan odam jamoatda o'qidi deyiladimi, yo'qmi? Agar jamoatda o'qilindi deyilsa, demak o'sha va'dani umid qilinsa bo'ladi. Jamoatda o'qilindi, jamoatda imomni bir rakatiga qo'shilsa, ana hadisda keladi, man adroka rak'ata minas solati faqat adrokaha. Bu hadisda umumidan chiqadiki, kim namozni bir rakatiga erishib qolsa, unga yetishdi. Ana shundan ulamolar aytishganki, bir odam namozni bir rakatiga yetishsa, masalan, peshinni bir rakatiga yetishsa, shu peshinni hammasiga yetishgan hisoblanadi deganlar. Shundan chiqib ulamolar ba'zilari aytishganki, demak bir rakatiga yetisha olmasa jamoatga yetishmadi deyiladi. Shu hadis bilan. Bunda ixtilof bor. Ba'zi ulamolar salom berguncha yetishsa yetishgan bo'ladi deganlar. Biz shu bilan fatvo bergan edik. Ya'ni salom berguncha yetishsa, inshaalloh shu jamoatga yetishgan bo'ladi. Kimki bir namozda bir rakatiga erishsa, o'sha namozni topgan bo'ladi degan hadisda Rasululloh aytganlarki, masalan, bomdodni quyosh chiqishdan oldin bir rakatini o'qib qolsa vaqtida o'sha namozni topgan bo'ladi. Asr ham xuddi shunday. Bir rakatini o'qigandan keyin quyosh botib ketib qolsa, shu namozni topgan bo'ladi, vaqtida o'qigan bo'ladi. Qazo bo'lmaydi, ado bo'ladi degan. Xullas, namozni agar kechikib kelsa jamoatga hozir, aniqrog'i oxirgi bir rakatiga erishib qolgan bo'lsa, inshaalloh, ya'ni muttafaq joyi shuki, oxirgi bir rakatiga erishib qolgan bo'lsa, bu odam jamoat namozini topgan hisoblanadi va shu ajrga erishgan hisoblanadi inshaalloh. Lekin albatta bu odamni ajri bilan jamoatga azondan oldin masjidga kelib o'tirib, birinchi safda namozda takbir tahrimani imom bilan birga boshlagan odamni ajrichalik bo'lmaydi. Bunga alohida ajrlar, alohida savoblar va'da qilingan unga. Birinchi safni masalan fazli, takbir tahrimani fazli, namozga oldin kelishlikni fazli jamoatga. Bu narsa albatta o'ziga yarasha ajri katta. Lekin o'sha jamoatga va'da qilingan ajrga ega bo'ladimi deyilsa, inshaalloh o'sha narsani umid qilamiz, ega bo'ladi. Agar jamoat namoziga yetishdi deyilinsa bo'ldi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Otam mendan kredit oldi, biroz qarzimiz bor deb talab qilyapti. Kredit olish haromligini bilaman, lekin otamga ayta olmayapman. Chunki shu paytgacha o'zim kredit olganman. Kredit olish zinodan da og'ir gunohligini bildim. Endi kredit olmayman deb tavba qildim. Kredit olish gunohligi va bu borada otaning talabini qondirish, qondirmaslik to'g'risida batafsil tushuntirib bersangiz. Bismillah va salatu vasallam ala Rasulillah va ba'd. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Allohga osiy bo'lishlikda Allohning xalqiga itoat qilinmaydi. Yoki boshqa hadisda innamat ta'atu fil ma'ruf deganlar. Ta'at ma'rufda yaxshi ishda bo'ladi. Demak, bunday holatda ochiqdan ochiq ma'siyatga ota buyurayotgan bo'lsa, kim bo'lsa ham buyursa, bunga itoat qilinmaydi. Allohning xalqiga, Allohga osiy bo'lishlikda itoat qilinmaydi. Aroq ichsa ichmaysiz, zinoqat qilsa qilmaysiz,
Toatdan boshqa narsaga aytsa qilinmaydi bu narsada. Otami, onami, boshqami hech kimga toat qilinmaydi. Chunki Alloh Robbul alamin bizni Robbimiz, bizni yaratgan, bizga rizq bergan, rizq berayotgan, bizni hayotga keltirgan va o'ldiradigan, ertaga qiyomat kunida tiriltiradigan Robbimiz bizga buyruq berdi. Bizga shariat tushirdi. Mana shu shariatga amal qilishligimiz shart hammamiz. Bu narsada agar kimda kim agar toat qilmaydigan bo'lsa, u jazosini oladi. U odamga albatta Allohga yo'liqadi, Alloh jazosini beradi buni. Shuning uchun har bir odam do'zaxdan o'zini saqlash kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Fattaqun nar, do'zaxdan saqlaninglar, valau bi shiqqi tamra." Agar bitta xurmoni yarmini berib bo'lsa ham. Ya'ni bu deganiki, nima bilan bo'lsa ham do'zaxdan saqlaninglar. Chunki do'zax azobi juda qattiq og'ir narsa. Jahannamda azobi Alloh asrasin, toqat qilib bo'lmaydigan narsa. Qiyomatga borganda inson pushaymon yeydi. Meni otam adashtirdi, meni akam adashtirdi, meni boshliqlarim adashtirdi, meni mahallam adashtirdi, qavmim adashtirdi degan narsalar, bahonalar o'tmaydi Alloh taolaga borganda. Har bir odam o'zi qilgan ishiga o'zi javob beradi. Kullu nafsin bima kasaba rohin. Har bir nafs o'zini qilgan ishi bilan savol javob qilinadi, o'sha bilan ushlanadi. Shuning uchun bu narsada haromligini bilibsiz, alhamdulillah, tavba qilibsiz, alhamdulillah. Bundan keyin har qancha bo'lgan taqdirda ham bu narsaga yo'l qo'yilmaydi. Agar xafa bo'lsa ham ota bu narsaga tushuntiriladi, yaxshi gap bilan tushuntiriladi. Bu narsa mumkin emas bu. Alloh harom qilgan, Qur'onda kelgan narsa. Ummat ijmo qilgan. Bu narsada hech bir odam bunda aytayotgan narsa emaski, riba olsang bo'laveradi, qilsang bo'laveradi deb hech kim ayta olmaydi bu narsani. Ochiqdan ochiq harom bo'lgan narsa. Shuning uchun bu narsaga bilib turib agar qadam qo'yiladigan bo'lsa, buni jazosi oxiratdan oldin shu dunyoning o'zida Alloh taolo bu odamga jazolarni aytgan. Bu odam Alloh va Rasuliga urush e'lon qilgan odam hisobida bo'ladi. Unday bo'lgandan keyin bu odamda 1-2 bo'lmaydi. Yamhaqullohur riba. Mana jazosi. Alloh taolo riboni nimasini, barakasini yo'qotadi. Riboni foydasini yo'qotadi. Inson foyda qilaman deb turib, boyiman deb turib mana shu ishlarni qiladi. Keyin ozroq vaqtdan keyin qarasangiz, butun qarziga botib, ishlardan baraka, xayr baraka ko'tarilgan, uyidan xayr baraka ko'tarilgan holatga keladi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Koreyada telefonga pul tushiradigan har xil shirkatlar bor. Telefonni o'zidan qayd qilib, uyda o'tirib ham pul tushiraveramiz. Bu shirkatlar ko'proq odam a'zo bo'lishi uchun 5 dollarcha mukofot puli qo'ygan. Shu pulni olish uchun shirkatga ulanib, so'ng shirkatning pulli xizmatidan foydalanmay chiqib ketish halolmi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Agarda bu o'sha kirish paytida shartnoma bo'lsa-ki, o'sha shartnomada shu pulni olyapsanmi, shundan endi foydalanishing kerak degan tushunchada shartnoma bo'layotgan bo'lsa, shartnomaga xilof qilmaslik kerak. Ammo bu shartnoma bo'lmasdan faqat shunchaki qiziqtirish uchun bir hadiya tarzida berilayotgan narsa bo'lsa, u insonni o'zining ixtiyoridagi narsa. Xohlasin olsin, davom etsin, xohlasin olib o'sha pulni tugagancha ishlatib, keyin boshqa shirkatga a'zo bo'lsin. Bu muboh narsa hisoblanadi. Chunki bu yerda mana shunda davom etasan degan shartnoma yo'qligi uchun. Shartnoma bo'lmagandan keyin bu odam har qanday o'zi erkin xohlagan narsa ulardan majburlab olgan yo'q. U odamlar o'zlari beryapti o'shani va faqatgina uni haliga aytganda reklama tarzida pul beryaptiki, shundan ko'proq odam a'zo bo'lsin, ishlatsin. Demak, ularni o'zlariga qoplaydi shu shunchalik 5 dollar 5 dollar tashab bersa ham, endi hamma ham masalan uni ozroq ishlab tashab ketavermaydi. Chunki odamlar uni olgandan keyin bir raqam olib, bir narsa olib ishlatgandan keyin u 5 dollardan qiymatli boshqa bir ishlarga kiradi. Unda boshqa ishlari bo'ladi, raqamini o'zgartirishlik ularga zarar bo'ladi. O'sha tomonlarni o'ylaydi ular. Shu uchun ham bu narsaga rozi bo'lib bergandan keyin xullas inson xohlasa ishlatsa, xohlasa tashlaversa, bu ya'ni bir majburiyati yo'q bo'lgan narsa, Allohu a'lam. Navbatdagi savol. 4 ta mashinam bor. Mashinalar qiymati zakot nisobiga yetadi. Bir tomondan 200 ming dollar atrofida oilaviy qarzimiz bor. Mashinalarni ijaraga beraman. Ular har doim ham ishlamaydi. Mengan haydovchi bo'lsagina ishlaydi. Mashinalardan zakot beramanmi yoki qarzimizga beramanmi? Agar zakot bersam, mashinalar qiymatidan beramanmi yoki ulardan kelayotgan daromaddanmi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Avvalambor shuni tushunishimiz kerakki, pul nisobga yetgandan keyin 1 yil aylansa zakot beramiz, buni hammamiz bilamiz. Mana shu nisobga yetdi degani o'shanda qarzi bo'lmaslik kerak insonni. Hozir aytayapti 200 ming qarzimiz bor. Va endi mashinalar ham nisobga yetadi, lekin 200 ming qarz bor. Bu deganiki o'zi 200 ming qarz agar minus qilsak, qo'lingizdagi mashina yo boshqalar biror narsa sub qoladi.
siz zakotga qodir emas odam bo'lib qolasiz. Shuning uchun zakotga kim qodir deyiladi? Shu qarzlarni hammasini minus qilsangiz, siz oborotdagi puldan, qo'lingizdagi pullardan hammasini yig'ib jamlaganda keyin qarzlarni minus qilasiz, o'sha qarzlardan ortgani hisobga yetsa o'shandan berasiz. Masalan, aytaylik, sizning qo'lingizda 300 ming pul bor, 200 ming qarzingiz bor. Demak, sizning pulingiz 100 ming. U 200 ming birovning puli u. Uni egasiga berishingiz kerak bo'lgan pul. Qarzni puliga zakot berilmaydi. Qarz bo'lgan pulga zakot berilmaydi. O'shandan ortgani hisobga yetsa, o'shandan zakot beriladi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, hozir aytayapsizki, mashinam bor, mashinaning qiymati hisobga yetadi. Agarda u mashinani endi hozir aytilyaptiki, uni sotish uchun olinmagan. Mashina bu ijaraga ishlatish uchun olingan narsa. Undan zakot berilmaydi. Har qancha qimmatli mashina bo'lsa ham, masalan, avtobuslar bo'lsa, masalan, necha yuz ming dollarlik avtobuslar bo'lishi mumkin. Yoki poyezd bo'lishi mumkin bir odamda, masalan, samolyotda bo'lishi mumkin, pul ishlash uchun masalan, qo'yib qo'ygan o'sha bilan pul ishlaydi. Necha million dollarlik samolyot bo'lsa ham, agar o'shandan pul ishlayotgan bo'lsa, chiqqan daromadidan 40dan biridan zakot beradi. Daromadidan u narsa ishlatayotgan narsalardan zakot berilmaydi. Zavod fabrikalar masalan, necha millionlarga agar zavod fabrika qurilgan bo'lsa ham, o'sha ketgan pullar zavod fabrikalar bu ishlatilayotgan xuddi kiyilgan kiyimga o'xshaydi. Minib yurgan mashinaga o'xshaydi. Bulardan zakot berilmaydi. Ularni keltirgan daromadini 40dan birini zakot qilib beriladi. Hozir mashinalarni ijaraga beryapsizmi? O'sha ijaraga tushgan puldan yig'ib, agarda qarzdan qancha ortsa, bir yil aylansa, o'sha daromadidan 40dan birdan zakot beriladi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Men yaqinda dizaynerlik sohasida ishlaydigan bir musulmon insonga murojaat qilib, kvartiramni ko'rib, o'lchab, dizaynerni qilib bersangiz dedim. Xo'p deb uyimga kelib, kvadrat metrlarni o'lchab ketishdi. Ertasiga o'rtamizda kelishmovchilik bo'lib, men unga dizayn qildirmaydigan bo'lib qoldim. Bergan pulimni qaytarib bering dedim. Dizayner, unda bergan pulingizdan ketgan vaqtim uchun pul olib qolaman. Mening vaqtim, soatim pul edi. Agar dizayn qilmasangiz, nimaga shuncha vaqtimni olasiz dedi va bergan pulimdan mening roziligimsiz pul olib qoldi. Shu qilgan ishi to'g'rimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bunda agarda o'sha olib qolgan puli urf bo'yicha juda sizda haligi Umar varman degan pul bo'lsa, urf bo'yicha masalan o'sha haqiqatdan shu ketgan vaqti, xizmati baribir uyingizni o'lchab ketyapti, kelib kelyapti, ketyapti bu odam. O'shanda o'ziga yarasha va xizmatiga yarasha pul olib qolsa bo'ladi. Bu narsa kelishilmagan bo'lsa ham olib qolsa bo'ladi. Chunki shariatda qoida shuki la darara va la dirar. Birovga zarar berish yo'q va zarariga zarar bilan muomala qilish yo'q. Hozirgi holatda siz unga zarar bergan bo'lasiz. Chunki u ishdan qolib sizni uyingizga keldi, o'lchadi. O'sha narsani planlashtirdi, o'ziga yarasha rejalari bo'lgandir, nimalardir to'xtatadi bu odam. Qancha sizni o'rningizga boshqa joyga borsa, yerdan foyda qilish mumkin bo'lgan narsalarni to'xtatib, kelib vaqtini sarflab shu yerga keldimi, siz sababli zararga kirdimi, o'sha zararni siz qoplashingiz kerak. Faqatgina endi qancha qoplash kerak buni? Urf bo'yicha, ya'ni zarar bo'lmaydigan, o'ziga ham sizga ham zarar bo'lmaydigan darajada bir miqdorni undirib qolsa bo'ladi, vallohu a'lam. Navbatdagi savol. Biz Koreyada ishlaymiz. Tahorat olganimizda oyog'imizda mahsi bo'ladi. Shom namozini o'qib, ishdan uyga qaytayotganimizda mahsini ishxonada yechib kelamiz. Uyga kelib boshqatdan tahorat qilishimiz kerakmi yoki o'sha tahorat bilan xuftonni o'qisak bo'ladimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Endi mahsiga mas tortgan odam agar mahsini yechsa, mas tortga tahorat qilganda agar mas tortmasdan tahoratni ustiga mahsini kiyib keyin yechsa un zarari yo'q uni. Ammo toratni sindirib, keyin o'sha mahsiga mas tortib, mas tortilgan mahsini yechsa nima bo'ladi? Bunda fuqaholarda ixtilofi bor. Uchta mazhab bor bunda. Bir mazhab ulamolar aytganki, buni toratni sinmaydi. Ya'ni davom etaveradi. Toratni sinmaydi, bu davom etaveradi deyishgan. Bir mazhab aytganki, toratni u odam toratni sinadi. Torat qilish kerak degan. Toratni sinadi deganlar Nahoiy, Zuhriy, Makhul bular aytganki, tahorati sinadi bu odamni, yangitdan tahorat qilish kerak deganlar. Bir ulamolar aytganki, tahorati sinmaydi, lekin oyog'ini yuvib qo'ysa bo'ladi degan. Abu Hanifa va Imom Malik bular aytganki, tahorati sinmaydi, lekin oyog'ini yuvish kerak degan. Oyog'ini yuvish kerak. Imom Malik aytganki, agarda o'sha zahoti yuvsa oyog'ini yuvadi. Agar o'sha zahoti yuvmasa, o'sha zahoti nima qilmasa, tahoratni qaytadan qilish kerak degan. Ya'ni uzoq vaqt o'tib ketsa, masalan,
mahsini yechib qo'ygandan keyin ancha vaqt o'tib ketsa o'sha tohratni qaytadan qilish kerak deganlar. Agar shu yechgan zahoti agar yuvsa oyog'ini, faqat oyog'ini yuvib qo'yadi deb Imom Molik aytganlar. Abu Hanifa rahimahulloh qachon yechib qo'ysa, qachon bo'lsa ham oyog'ini yuvib qo'ysa bo'laveradi deganlar. Bu masala ko'rib turganingizdek ixtilofli masala. Bunda birinchi mazhabda aytgan tohrati sinmaydi deganlar, keyingi muhaqqiqlardan Ibn Taymiya rahimahulloh va boshqa hozirgi muasir ulamolardan ko'pchiligi shuni aytishadi, tohrati sinmaydi, chunki sinishligiga dalil yo'q. Tohrati sinishligiga dalil yo'q, tushunyapsizlarmi? Masalan, mast tortilgan mahsini yechib tashlasa, bunga hech qanday dalil yo'q, mast tortdi bo'ldi, endi uni oyog'idagi mahsini yechib qo'ysa ham bo'laveradi degan. Bu mazhabda aytganlar, Ali roziyallohu anhuni mazhabi shu deyishgan. U kishilar sahih xabarda keltirgan, Ali roziyallohu anhu oyoqlariga mast tortdilarda nal deb kelgan, lekin rivoyatida shuni oyoq kiyimlariga mast tortib keyin yechib masjidga kirib ketdilar, namoz o'qidilar deb kelgan. O'shanga ergashib turib keyin buni bir qancha ayyimalar aytgan, buni Umar ibn Abdulaziz, Ato va boshqa Hasan al Basriy bular aytishganki, tohrat sinmaydi, yechib qo'yib bemalol namoz o'qisa bo'laveradi deganlar. Bunga keyin keyingi nimalardan mutaxirlardan Ibn Taymiya rahimahulloh shunga ergashgan, tohrati sinmaydi deb aytishgan, dalili yo'q degan, tohrati sinishlikka dalil yo'q deyishgan. Boshqa ayyimalar bo'lsa tohrati sinadi degan, tohrati sinadi deganlar Ibrohim Nahaiy, Zuhriy, Makhul, Avzoiy, bular tohrati sinadi deyishgan. Sinadi deganlarni dalili, sinadi deganlarni o'zi aslida oyoqni yuvish kerak edi, oyoqni yuvishlik soqit bo'ldi. Nima uchun? Oyoqda mahsi borligi uchun, mahsi to'sib turganligi uchun. Mahsi ketgandan keyin yana yuvish vazifasi oyoqqa qaytib keladi degan va tohrati sinadi bu odamni degan. Tohrati sinadi degan chunki tohratni sinishligini sababi tohrat paydar pay qilinadi-ku, o'sha ya'ni ketma ketlik shart deganda, ular ketma ketlik bo'lmay qolgani uchun boshdan qiladi, faqat oyog'ini yuvib qo'ysa bo'lmaydi. Ketma ketlik bo'lmay qoldi endi, hozir faqat oyog'ini yuvib qo'ysa, u qachonlar tohrat qilgan, endi oyog'ini yuvib qo'ysa bo'lmaydi deyishgan. Imom Molik va Abu Hanifa rahimahulloh bular aytishganki, tohrati sinmaydi, oyog'ini yuvib qo'ysa bo'ldi degan. Abu Hanifa rahimahulloh qachon bo'lsa ham yuvsa bo'laveradi deganlar. Imom Molik bo'layotgan bo'lsa, tezroq yuvsa yuvsin, bo'lmasa tohratni qaytadan qilish kerak deganlar. Mana ko'rib turganingizdek, bu narsa ixtilofli masala. Har mazhabda o'ziga yarasha dalili bor bo'lgan narsa. Bundagi ehtiyotli narsa, Alloh alam, meni o'zimni qanoatim shu nimada, oyog'ini yuvish kerak deymiz. Oyog'ini yechdimi bu odam, oyog'ini yuvish kerak. Agar uzoqroq vaqt o'tib ketsa, tohratni qaytadan qilganligi afzal bo'ladi, Imom Molik aytganlariga o'xshagan. Imom Molik aytgan gaplari ehtiyotliroq, ya'ni ehtiyotga olib borayotgan narsa shu. Tohrati sinadi deganligini ochiq aytolmaymiz buni, tohrati sinadi deb. Sinmaydi deb aytayotgan bo'lsak, dalili yo'q deb turib, bu narsani bir qaraganda ehtimol kelyaptiki, oyoqdagi narsani, mast tortgan narsani yechib tashlagandan keyin o'sha masalan mast tortishlik uchun mahsa hamma joyda to'sib turgan bo'lishi kerak oyoqni. Nega to'sib turgan bo'lishi kerak endi? Demak, o'ziga yarasha uni bir ibodatdan o'ziga yarasha bir hukmi borki, oyoqni to'sib turganligini e'tibori borligi uchun. O'sha narsa yo'qolib qolgandan keyin shart o'sha amal uchun davom etib turish kerakmi yo'qmi degan narsa. Hozir oyog'ini to'sib turishligi shart mast tortishligingiz uchun. Endi tortdingiz, undan keyin endi o'shani yechib yuborsa, buni qaytadan yana tohrat, oyoqni yuvish kerakmi yo tohrat qilish kerakmi yoki hech narsa qilish kerak emasmi? Hozir aytganimiz mana 3 mazhab bor ekan. Bundagi eng yaxshirog'i, vallohu alam, Imom Molik aytganlari kabi, oyog'ini agar yechgan zahoti yuvsa, oyog'ini yuvib qo'ysa bo'ladi. Agar keyinroqqa qolib ketsa, tohrat qilishligi kerak bo'ladi. Mana shu narsa, ya'ni o'rtacha aytilgan gap, ehtiyotliroq narsa shu, vallohu alam. Navbatdagi savol. Men ser farzand bo'lishni yaxshi ko'raman. Hozir 4 farzandim bor. Yana farzand ko'rish niyatidamiz. Ammo ota-onam qarshilik qilishyapti. Iltimos, nasihat qilsangiz, nima qilaylik? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu narsada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javoblari bor. Uylaninglar, ko'payinglar. Men ummatimni ko'pligi bilan faxrlanaman deganlar. O'zi aslida naslni ko'payishligini to'sgan odam qiziq odam bu. Nima uchun to'syapti degan narsaga o'zi ham javob bera olmaydi. Bo'ldi, shayxi ham yetadi, o'sha qarilarni ko'pida bor, bo'ldi, shunchasi ham yetadi. Shunchasi ham yetadi degan.
aslida qarasangiz farzand haqida Alloh subhanahu va taolo Qur'onda qaysi o'rinda aytsa uni hiba deb, sovg'a deb aytgan. Yahabu liman yasha'u inatha va yahabu liman yasha'u zukur va wahabna lahu ishaqa va yaqub robbi habli milladunka zurriyatan tayyiba. Ya'ni hiba deb aytgan, farzand haqida aytganda Alloh unga sovg'a qildi, Alloh unga hadiya qildi. Ey Alloh, menga farzand hadiya qilgin deb so'ralinadi. Demak, farzand bu Allohning hadiyasi. Allohning hadiyasini qabul qilamizmi, yo'qmi degan masala bo'lyapti-da hozir endi. Allohning hadiyasini olamizmi, yo'qmi? Bu farzand shunchalikki, masalan, hozir mana shu 4 ta farzandingiz bo'lsa, shu bitta farzandingizni pulga sotasizmi? Ota-onangiz sotadimi shuni bitta pulga sot desa? Sotmaydi. Jonini bersa beradi, shu farzandni bermaydi. Shunchalik shirin ekan bu farzandlar. Shu 4 tani undagi yana 4 ta bo'lsa qavatiga, nimasi yomon bo'ladi? Bizda oldin qanday edi masalan, mani ko'paydi qancha-qancha aka-ukalar, opa-singillar, hamma masalan qishloqlarda qarasangiz, hamma joyda eng kami 5 ta 6 ta farzandi bor. Bu yog'i ketgan 10 tadan ziyod bo'lib turib, Alloh bergan. Shular ham ochidan o'lib qolmadi hech kim. Aka-ukalar bir-biriga yordam berib, ya'ni oila bir-biriga yordam berib, bu baraka bo'ladi. Haligi o'zimizda gapi bor, tishini yaratgan rizqini ham beradi deb. To'g'ri gap shu. Hech bir odam rizqni birovni rizqini birov ko'tarib yurmaydi. Farzand o'zi bir baraka, umrni, insonni hayotini davomchisi degani. Shuning uchun imkon boricha bu narsaga harakat qilish kerak. Ko'paytirish kerak. Ummat ko'paysin, duo qiluvchi ko'paysin. Ertaga sizdan dunyo o'tgandan keyin shu farzandlaringiz solih amal qiladi, farzandlaringiz duo qiladi siz haqingizga. Qancha-qancha yaxshilik amallar orqangizdan boradi inshaalloh. Shuning uchun imkon boricha qancha bir Alloh berganichalik inson harakat qilish kerak, farzandni ko'paytirish kerak. Bu narsani ota-onaga yaxshilik bilan tushuntirish kerak, Allohu alam. Navbatdagi savol. Bizning qishloqda xo'roz urushtirish bor, pul tikib o'ynashadi. Mening xo'jayinim ham shu o'yinni borib tomosha qilishni yaxshi ko'radi. Bunga juda qattiq bog'langan. Uyda xo'roz boqib ko'paytiradi. O'zi namozga mahkam. Shu ishini tashlayman deb hech tashlay olmayapti. O'rtoqlari tortadi. Iltimos nasihat qiling. Dunyoyu oxiratdagi oqibatlarni aytib bering. Bir dona o'g'lim bor, otasiga tortib qolishidan qo'rqaman. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu narsa qimor o'yiniga kiritgan narsa. Xo'roz urushtirish, qo'chqor urushtirish, shunga o'xshagan narsalar, masalan, nima bo'lsa ham urushtirib pul qo'yib, o'sha undan keyin yutuq oladi yo yutqizadi, bu aynan qimor degani. Alloh subhanahu va taolo buni Qur'onda haromligini aytgan. Innamal khamru wal maysiru wal ansob wal azlam rijsun min amali shayton. Mana shu oyatda hozir mana aroq va qumor degan va sanamlar, butlar va qasam Allohdan o'ziga qasam ichiladigan o'sha mushriklar davrida bor bo'lgan azlam bir nimalari bo'lgan narsalari kamonda o'qiga o'xshagan, shu bilan safar qilamanmi yo'qmi, bir ishni boshlaymanmi yo'qmi qasam ichgan. Mana shularni qavatida keltiryaptiki, bular hammasi rijis, iflos narsa. Va yana min amali shayton, shaytonning amalidan deyapti buni. Fajtanibuhu, bundan chetlaninglar. Shoyatki sizlar najot topsalaring. Demak, qancha buyruq kelyapti, ko'ryapsizmi? Mana shu bitta narsada. Alloh taolo buni iflos narsa deyapti. Endi qiziqki, shu namoz o'qiyotgan odam bu bilan shug'ullanishi qiziq. Tirikchilik qilishlikka boshqa bir halol narsa qurib ketdimi? Shuni orqasidan inson tirikchilik qilib, bolachaqa boqadimi inson? Xo'roz urushtirib, bu narsa musulmon odamga harom bo'lgan narsa. Harom, Alloh subhanahu va taolo ochiqdan ochiq buni harom degan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam harom deganlar, shariatda harom bo'lgan narsa. Buni orqasidan olib kelingan luqma harom bo'ladi. O'zi yesa ham, xotini yesa ham, bolasiga yedirsa ham harom luqma bilan bolalarni boqqan bo'ladi. Ketgan umr zoyi bo'ladi bunda. Birovni molini zulm yo'l bilan olgan bo'ladi. Buni agar shu holatda, agar o'sha xo'roz urushtirib yotgan holatda o'lsa, qumor ustida o'lgan bo'ladi, ma'siyat ustida o'lgan bo'ladi. Bunaqangi odamni janozasi o'qilmaydi degan ulamolar. Ya'ni ma'siyatni jahri qilib qumor o'ynayotgan holatda o'lsa agar, xuddi aroq ichib o'lgan odamga o'xshaydi. Ya'ni janozasi o'qilmaydi degani butun o'qilmay olib kum tashaladi degani emas. Ya'ni jazo bo'lishligi uchun butun el xalq yig'ilib o'qilmaydi. Kimlardir bir 4 ta 5 ta odam janozasini o'qib ko'madi, lekin uni ulamolar, qozilar, muftiylar, katta bir e'tiborli odamlar uning janozasiga qatnashmaydi. Nima uchun? Chunki ma'siyatni oshkor qilgandan keyin uni jazosi ham mana shunday musulmonlar tarafidan unga jazo siyosat bilan jazo beriladi degan. Qumor o'ynash, ko'chada yana xo'roz urushtirib bunaqa qilishlik fasodni Alloh harom qilgan narsani oshkor qilish degani bu. Xuddaligi vechirlar qilib turib, to'y qilib
dumra qasr o'yin kulgi qiladi, aroqlar ichib, o'yinchilar olib kelib o'ynatib, o'shanga o'xshagan narsa bu ham. Ya'ni Alloh harom qilgan narsani oshkorasiga borib turib shuni pul uchun shunday qilishlik. Alloh o'zi isloq qilsin. Mana namoz o'qirayotgan bu odam. Endi namoz o'qiyotgan odam ozroq tushunish kerakki, namozni nimaga o'qiyapsiz? Endi nega bu narsani davom ettiryapsiz bo'lmasa? Alloh buyurgan uchun namoz o'qiyotgan bo'lsa, Alloh bundan qaytargan, bunga buyurgan namoz o'qishlikka, manodan qaytargan nima farqi bor bu ikkisining o'rtasida? Ikkalasi ham Allohning buyrug'i bo'lsa, nega bittasini qilib, bittasini qilmaysiz? Allohning oyatlarini ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizmi? Atu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Kitobni ba'zisiga, hukmlariga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizmi? Bunday qilgan odamlarni jazosi dunyoda o'zi sharmisorlik bo'ladi degan Alloh taolo. Fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Dunyo hayotida bu odamga xorlik bo'ladi. Qiyomat kunida bo'lsa qattiq alamlik azobga qaytariladi degan. Alloh asrasin bu narsalar. Bu dunyo o'tkinchi dunyo, mana shunday ozgina bir o'tadigan kunlarda, sanoqlik soatlarda inson mana shunaqangi bemazagarchiliklarga pul sarflab, vaqt sarflab hayotini o'tkizgan odamga inson achinadi. Ularga nasihatimiz shuki, bu narsadan to'xtasin. Inson o'lim qachon kelishligini bilmaydi. Hozir aytganimizdek, o'sha o'ynayotgan paytida o'lib qolsa, harom ustida o'lgan bo'ladi, Alloh asrasin. Vallohu a'lam. Navbatdagi savol. Birinchi farzandim bir oyligida qorinda nobud bo'lgandi. Ikkinchi farzand ham yurak urmasligidan 2 oyligida qorinda nobud bo'ldi. Shifokorlar 6 oy homiladorlikdan saqlanish lozimligini aytishdi. Savol shuki, shifokorlarning gapiga kirib sabr qilaylikmi yoki Allohga tavakkul qilib farzandlik bo'laveraylikmi? Bunday holatda nima qilish kerak? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Bunday holatlarda albatta shifokorlarga itoat qilish kerak bo'ladi. Chunki farzand o'zi birinchi bolasi nobud bo'lsa, ikkinchi bolasi ham nobud bo'lgandan keyin ayol kishi o'z-o'zidan zaiflashadi. Uchinchi bolani ham bunaqa bo'lishligi ehtimoli bo'ladi. Bunday holatda doktorlar aytgan narsaga itoat qilinadi. 6 oy uzoq muddat emas juda ham. Uzoq muddat emas. Shuning uchun bu narsada ayol kishi o'ziga kelib sog'lom bo'lsa, sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi. Albatta biz sabablarda ushlashlikka buyurilganmiz. Bunday holatlarda yaxshi bir sog'lom holatga kelib olishlik sabablarda ushlashlik degani bo'ladi. Allohga tavakkal qilib nima bo'lsa bo'ldi deb ba'zi insonlar tushunmaydi. Dinda hammasi mana shunaqangi tavakkal deb tushunadi. Aslida tavakkal nima degani? Tavakkal o'sha tavakkul degan narsani tavakkalga o'tkazib o'rgan. Ya'ni tashab qo'yishlikni tavakkal deb o'ylaydi. Bir odam kelib Rasulullohdan so'ragan, tuyamni baylab qo'yib tavakkal qilaymi yoki qo'yib yuborib tavakkal qilaymi? Alloh Rasululloh aytdilarki, baylagin va keyin tavakkal qilgin. Masalan, xuddiki tavakkal qilgan odam dehqon urug'ni sochadi, yerga haydaydi, urug'ni sochadi, hamma qilish kerak bo'lgan narsani qiladi-da, keyin Allohga tavakkal qiladi. Kutadi o'sha mevasini. Mana bu tavakkal degani. Tavakkal degan sababni ushlashlik bilan bo'ladi. Ammo sababni ushlamasdan turib tavakkal qilsa, kun sovug'ida tavakkal deb turib ko'chaga yupun kiyim bilan chiqib ketaversa, nima bo'ladi bu? Yoki kunda issig'ida tavakkal deb optopda o'tirolmaydi-ku issiqda odam. Hatto tavakkal o'tiribmanda desa, bu narsaga inson o'zi ham chida bermaydi. Ya'ni inson sabablarda ushlaydi. Alloh shunday yaratgan insonni. Sabablarda ushlashlikni buyurgan. Biz sabablarni 100%ga 90 emas, 100%ga 100 ushlashlikka buyurilganmiz. Sababni ushlaymiz, lekin qalbimiz Allohga umidvor bo'ladi. Mana shulardan biri hozir farzand uchun bo'ladigan sabablar. Bu albatta bunday holatda bu ish egalari shifokorlar bo'ladi. Shifokorlarga, doktorlarga itoat qilishlik kerak bo'ladi. 6 oy juda katta muddat emas. O'ziga kelib sog'lom bo'lib, keyin farzand bo'lishga harakat qilish kerak, vallohu alam. Navbatdagi savol. Mening dadamga miya qurishi, ya'ni Alzheimer xastaligi tashxisi qo'yilgan. Hozirda 100% sog'lom fikrlay olmaydilar. Ko'p aqlsiz ishlarni qiladilar. Ammo hali yosh va baquvvatlar. Oilamiz notinch ahvolda. Shu holda otam bizni oq qilaman deb ko'p qo'rqitadilar. Oilamiz tinchligi uchun otam qarshi bo'lgan ishni qilsak bo'ladimi? Ularni davolatish maqsadida va o'zimizning manfaatimizni ko'zlab kasalxonaga yotqizishga haqqimiz bormi? Biz gunohkor bo'lib qolmaymizmi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Alloh taolo shifo bersin. Duo qilamiz. Alloh taolo o'zi qodir, o'zi shifo berishlikka inshaalloh Alloh shifo bersin. Ko'rmagandek bo'lib ketsin, gunohlariga kafarat bo'lsin bu narsa. Bunday paytda ota oq qilaman degan narsasi o'tmaydi. O'zi aslida biz farzandni otaga oq bo'lish masalasini bir soatlik dars qilib gapirgan edik. Bundan xulosa shuki, farzandni ota oq qildim deyishi shart emas ekan.
مثلا بعضی فرزندلر بار اوز اتاسی آق قلدم دمسه ایم اوز آق بگن اتا آنه گه آزار بیرشتیگ ده اوز آق بولش دیگنه آزار بیرشتیگ دیگنه آق بولش دیگنه دیمک بنده شو نرسه که اعتبارلی بولشمز کرک بعضی اتالر بار آزار لنه ده لیکن آق میده هر شونچه بوزه ایم آق میرده دیده اوز آق بولده بالن او اتا آق قلشرته مست آق فرزند دیگنه اتا آنه اصلا حقنه اداق میدیگن بالا دیگنه دیمک اتاسی گه حاضر مزشون حالت ده اتاسی آق قلدم دسه ایم آق بولورمیده او اتاسی گه فایده بگن اشتخلت کن بسه شونو چون اتا که فایده هلی بولید کن نرسه بولید کن بسه اگر اقلار بازن جایده بومید کن بسه اتا که کرایلی نرسانه اطرافتا که متخصصلرده مسلحته بلن البته نمه فایده هلی دب اویلسه شون رسانه قلش کریک اوشنده هیچکنده آق بولده دیگه نمست بود چونکه اتانه فایده هسته چون بولید کن اش بولاده بود والله اعلم نبت دیگه سوال بر یگیت حلال نکاحنه نیت قلب بر قصده کز آستگی آلب قویگن بولسه birinchi bo'lib qizning otasi oldiga borish kerakmi yoki qizning o'ziga aytish kerakmi yoki sovchilar yuborishi kerakmi sovchilikka aslida kim ko'proq haqli dinimizda sovchilikka erkaklar tezlanganmi yoki ayollarmi rozilikni birinchi bo'lib kimdan olish kerak bismillah va salatu vassalom ala rasulillahi va ba'd avvalambor o'zi aslida qiz bolani so'rashda uni egasidan so'ralinadi alloh taolo aytgani kabi fa'tul buyuta min abwabiha uylarni eshigidan kiringlar degan ya'ni oyat o'zi boshqa haj haqida aytilgan bo'lsa ham lekin ulamolar shuni umumiga ko'ra istidlol qilishadi uyni eshigidan kiringlar degani o'sha ro'zg'orda hozir boshliq otami uyni eshigidan kirgan odam otadan kelib so'raydi otadan so'raydi iznini o'sha ota albatta otani iznini olish kerak endi albatta u qizni ko'ngli bormi tegadimi bir ayollar orqali qizdan so'ratib olsa birinchi keyin baribir qarorni ota beradi otaga borib turib so'rab shu ota orqali hal qilinadi buni ham zarari yo'q lekin muhimi albatta otani izni shart birinchi bo'ladimi keyin bo'ladimi baribir eng so'nggi qarorni oxirgi qarorni ota beradi baribir agar ota bermayman desa u qizni hech kim olib ketolmaydi o'zi tegib ketolmaydi erga valini rozichiligi bilan bo'layotgan narsa bu tushunarli ya'ni ayolni o'zidan bor qizni o'zidan ham bir ayollar orqali so'ratib masalan shu sovchi qo'ysak tiyasanmi desa tiyaman desa keyin borib otasidan so'rasa ham bo'laveradi buni zarari yo'q bo'lgan narsa inshaalloh endi kim sovchi bo'lishi kerak buni shariatda hech qanday aytilgan joyi yo'q erkaklar sovchi bo'ladimi ayollar sovchi bo'ladimi bu urf bo'yicha yurilaveradi masalan ba'zi joylarda ayollar sovchi bo'ladi ba'zi joylarda erkaklar sovchi bo'ladi buni hech bir shariatda man qilingan narsa yo'q ochiq inshaalloh muboh narsalardan xohlasa ayollar borsin xohlasa erkaklar borsin urf odat bo'yicha buyoq yurilaveradi keyin yana nima dedi savolda sovchi kim bo'lishi kerak uni farqi yo'q erkak kishi ayol kishi uni farqi yo'q yana nimalar bo'ldi savol uni javob berdik uni boshqa nusi qolmadi xullas shu ya'ni bu sovchilik nimalarida bu to'y marosimlar bu narsalarda ish keng shariatga xilof bo'lgan ishlar bo'lsa qilinmaydi ammo shariatga xilof bo'lmagan narsa bo'layotgan bo'lsa urf odat bo'yicha o'sha qilinayotgan narsalar qilinaveradi masalan urf odat bo'yicha ayollar borib sovchi bo'lsa uni bo'laveradi uni kim haqli unga sovchi bo'lishlikka qarindoshimi u yoki boshqasimi uni ham farqi yo'q uni kelishuv bo'yicha kim shu ishni egasi deb topilsa gapni yaxshi gapirayotgan odam deb haligi bir joyga odam yuborsang hakim odamni yuborda unga gap o'rgatma deydiku o'shanday sovchi bo'lib borayotgan odam bir ish bitirib kelayotgan bir farosatli hikmatli odamni topib jo'natilgan erkak bo'lsin ayol bo'lsin qarindosh bo'lsin begona bo'lsa uni farqi yo'q allohu alam navbatdagi savol bir kishi ijara uyda tursa va shu turgan uyini egasi bilan bir summaga kelishib 5 yil davomida uzishga kelishsa va shu 5 yil ichida ham ijara haqqini va qarzini uzsa bo'ladimi agar imkoni topilsa 1 yilda ham qarzini uzib uyni o'ziniki qilib olsa ham bo'ladi shunda ijaraga 1 yil to'lagan bo'ladi xolos biz turgan diyorda ko'p o'zbeklar bir g'ayridin boy inson bilan shunday yo'l bilan uy sotib olishmoqda bu riboga kirmaydimi deb aytishmoqda iltimos shunga oydinlik kiritib bersangiz bismillah vassalotu vassalom ala rasulullohi va ba'd bu narsa noto'g'ri bu amerikalarda bor bo'lgan nimalar kelishuvlar ko'p eshitamiz ya'ni ijara oxiri tamlik bilan ya'ni mulk bo'lib tugab ketadi 5 yil ijara berib borsa 5 yil masalan hozir aytgani kabi 5 yildan keyin shu uy o'zingga qoladi ya'ni bu narsa ikkita kelishuv bitta narsada bo'lyapti ham ijara ham bay rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar
ya'ni bitta kelishuvda ikkita bayni bajarishdan qaytarganlar. Bu narsa mumkin emas, oxiri birovni molini yeyishga olib kelayotgan narsa. Masalan, aytaylik 4 yarim yil ijara berib bordida bu odam keyin hech imkoniyatsiz bo'lmay qoldi yoki o'lib qoldi bu odam. Bo'ldi, ket sen bu uyni ijarasini bera olmay qoldingmi? Ket deb shuncha pul bu odamga qolib ketadi. Birovni molini botil yo'l bilan yeyishga olib kelayotgan narsa bu. Shuning uchun bu narsa noto'g'ri bu. Bunaqangi kelishuvlar noto'g'ri. Ulamolar aytishganki, ikkita bay bajarilyapti. Yo ijara bo'lsin, yo bay bo'lsin. Agar bay bo'lsa, kelishing nechi pul bo'lyapti? Shu 5 yilda beraman. Sotib oldingizmi? Bo'ldi. O'shanda biling, ijara bo'lmaydi unda. Agar ijara bo'layotgan bo'lsa, bay bo'lmaydi. Vallohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, So'gal ota degan odam yashab o'tgan. Shu insonning qabrini tuprog'idan loy olib, so'galga sursa, sabab bo'lib davo bo'layotgan ekan. Ba'zilar buni irim qilishadi. Lekin biz irim niyatda emas, balki shifo Allohdan. Bu esa bir sababchi xolos deb shu loyni sursak bo'ladimi? Yana ba'zilarning aytishicha, meditsina ham bu loy tarkibida so'galni davolovchi moddalar borligini tasdiqlagan ekan. Bismillah va sallatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa noto'g'ri narsa. Bu shariatda shariatdagi ko'rsatmalarga qaraganda qabrdan madad olishga o'xshagan ko'rinishi bo'lyapti va o'xshagan emas, o'zi aniq o'zi shu. Tibbiyot tomonidan qaraganda bu narsa masalan sugal chiqayotgan bo'lsa, o'sha sugalni qabrda tuprog'ini surkasa deb aynan o'sha qabr, nega aynan o'sha sugal otani qabri? Bu narsa o'sha qabrda bir ma'nosi bo'lyapti-da bu yerda. Ammo tibbiyot tomonidan bu narsa to'g'ri kelmaydi. Bu sabablarni Alloh subhanahu va taolo yaratgan. Masalan, uchun kasal bo'lgan odam masalan qaysi o'tdi, qaysi giyohni yesa shifo topadi Allohning izni bilan. Mana buni Alloh yaratgan. Har bir narsani har xil ta'sirli qilib yaratgan. O'sha narsani yesa o'sha ta'siri bo'ladi. Shuning uchun tabiblar o'sha ta'sirini o'rganib, masalan inson mijozini o'rganadi ular. Inson a'zolarini ishlash funksiyalarini, ya'ni harakatlarini qanday bo'lishligini o'rganadi tartibini. Keyin shunga ta'sir qilayotgan nimalarni o'qib o'rganadi, eshitib o'rganadi, tajriba bilan o'rganadi, tabib bo'ladi. Meditsina xuddi shuni o'zi. Ya'ni tajriba bilan bir ilm ustiga qurilgan narsa meditsina. Shuna bu narsa bu o'zi asli Allohning ilmi bu. Alloh subhanahu va taoloning qonuni, bu hayotda tushirgan qonuni. Mana shu qonun bo'yicha yursak, biz o'sha Alloh aytgandek bo'ladi. Mana bu Allohning yo'lida yurgan bo'lamiz o'shanda. Agar shu qonun bo'yicha yurmasak, bu sabablarni noto'g'ri qilgan bo'lamiz. Men misol uchun kasal bo'lgan odam misol o'sha kasaliga shifo nima desa, doktorlarga boradi, tabiblarga boradi. Shifo bo'layotgan o'sha tajriba yo'li bilan ma'lum bo'lgan ishlarni qiladi. Ammo u seni shifoing bor, mana qabrda 7 marta aylanib kelgan yaxshi bo'lasan desa, bu sabab emas bu. Bu birinchidan sabab emas. Ikkinchidan bu narsa aqida jihatdan olganda o'sha qabrdan bunga madad kelyapti. Qabrda bu yerda hozir ta'siri bor degan tushuncha bo'ladi. Bu shirk bu. Bu shirki asg'or bo'ladi. Tibbiyot tomonidan agar noto'g'ri qilganligini qarasak shirki asg'or bo'ladi. Aqida tomonidan qaraganda bu shirk akbar bo'ladi. Juda xatarli narsa bu. Shuning uchun bunaqangi narsalarga hech qachon biz bu narsaga mumkin emas deb aytamiz doim. Qaytarishimiz kerak bu narsalardan. Bu aqida masalasi juda ham muhim narsa. Inson kasal bo'lsa Allohdan shifo bo'lishligini so'rasin va sabablarni ushlasin. Sabablarni Alloh yaratganday qilib, Alloh buyurganday qilib ushlash kerak. Kasal bo'lgan odam doktorga borsin. Oddiy doktorga borsa o'sha uni davosi bor, o'zi tajriba bilan o'rganilgan meditsinada uni yo'llari bor. O'sha yo'llari bo'yicha yo'l tutish kerak. Ana o'shanda Allohning qonuni bo'yicha yurgan bo'ladi bu odam. Ammo qabrga borib, qabrni tuprog'idan borib surtaman deganda, nega aynan o'sha qabrni agar tuprog'i agar foyda deb topilgan bo'lsa, bu o'zi yolg'on gap bu. Bu hamma joyda sugal ota degan bir qabr paydo bo'ladi. Yaqqa qarasangiz, buyoqqa qarasangiz paydo bo'laveradi. Bu o'zi asli biznes ustiga qurilgan narsa bu. Xuddi kaligi Davud ota deb turib, Davud alayhisalomni g'ori deb bir joyda bir yangi g'or paydo bo'lib qoldi. Ha desa shu Davud alayhisalomni bir qadamjosi ekan. Shartta bitta mulla kelib o'sha yerda o'tirib oladi, buyoq biznes pul topish boshlanadi. Temir pir ekan deb hamma o'sha yerga borib pul tashab kelyapti. Bunga o'xshagan narsalar Allohdan boshqaga sig'inish, hojatini Allohdan boshqadan so'rash va sabablarni noto'g'ri ushlashga kiritgan narsalar. Allohu alam. Navbatdagi savol. Bir do'stim menga sheriklik ish taklif qildi. Mendan 1000 dollar, do'stimdan esa o'z mehnati ketadigan bo'ldi. Ishladik, foyda ham ko'rdik. Bir qancha vaqtdan keyin ishni to'xtatdik. Tabiiyki, bu shu vaqt ichida dollarning kursi ham oshdi. Do'stim 1000 dollarni qaytarishda olgan vaqtdagi kursda beradimi yoki bugungi kursda qaytaradimi?
bismillah va salatu vassalom ala rasululloh va ba'd, bunday holatda qaytarishda dollarni bugungi kursda qaytaradi. Chunki agar bugungi kursida sizga dollar qilib qaytarmasa, siz foyda qilgan bo'lmaysiz unda. Ba'zan dollar shunchalik ko'tarilib ketadiki, siz olgan foydangizni qo'shsangiz ham 1000 dollar ololmasligingiz mumkin. U do'stingiz foyda qildi, siz bo'lsa zarar qilib chiqaverasiz. Bunaqa bo'lmaydi. Shuning uchun foyda degani birinchi o'sha ketgan pulni chiqarish kerak. Siz o'sha 1000 dollarni o'sha ishga kirgizgan bo'lsangiz, dollar hisobida bugungi kundagi dollar hisobida uni chiqaring. Bugungi kunda dollar hisobida chiqaring va qolgan narsani keyin foyda qilib bo'lib olinadi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Mebel ustasi bilan buyurtmachi o'rtasida shartnoma bo'lganda, buyurtma belgilangan muddatda yetkazib berilmasa va har bir kechikkan kun uchun shartnomada jarima belgilansa, bu to'g'ri savdo bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalom ala rasululloh va ba'd. Agarda bu boshdan shu kelishilgan bo'lsa, buni ismi yangi fiqhda buni shartul jazoi deyiladi. Ya'ni jazoiy shart, ya'ni kelishuvda kechikkanligi uchun o'shanga jazo beriladi deb. Musulmonlar o'sha narsaga o'zlari kelishsa, masalan, o'sha ikki tomon ikki taraf shunga kelishsa, agar kechiksam men mana shuncha jazo to'layman desa, bu mumkin. Chunki musulmonlar shartlari ustida shunga kelishilindimi? Chunki nima uchun bunga kelishilindi? Bu odamda ham o'ziga yarasha ishlari bo'ladi. Ba'zi bir holatlarda o'sha mebelda ko'p bo'ladi, boshqa bir ishlab chiqaruvchilar aytilgan narsani aytilgan vaqtida qilib bermaydi. Va buni orqasidan juda katta ko'p boshqa odamlarga zarar tegib qoladi. Kimdir to'y qilaman degan bo'ladi, boshqa anovlar yoki masalan ustalarni bir uyga olib kelib tushursangiz, bir oyda bitiramiz deb kirib oladi-da, 3 oy yuradi sudrab. Bu 3 oyda bu odam zararga kiradi, masalan, qancha-qancha foydalardan qoladi. Mana shunday holatlarda bir jazo tarzida bir narsaga o'zaro kelishib olgan bo'lsa, agar sizlar ishni bitirmayotgan bo'lsangiz, oyliklaringizni qisqartiraman yoki mashay-mashay bo'ladi deb kelishgan bo'lsa, o'sha kelishuv bo'yicha jazo tarzida aytgan narsasini olib qolsa bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Istixora namozini o'qiganda ko'ngil taskin topishi uchun istixora duosini tashahhuddan tashqari sajda qilganda ham o'qisa bo'ladimi? Va duoni arabcha o'qiganda hadal amr degan joyga kelganda hojatini arabcha aytmasdan shunchaki shu bilan cheklanib xayoldan o'tkazsa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalom ala rasululloh va ba'd. Bu aslida istixora duosini aytganda 2 rakat namoz o'qiydi deganlar Rasululloh va Allohdan duo qiladi. Bu duo qilishlikda namoz o'qib bo'lib duo qiladimi yoki namoz ichida duo qiladimi? Bir ochiq aytilmagan, lekin hadisda zohirda namoz o'qib bo'lgandan keyin deyilgan. Yaxshisi namoz o'qib bo'lgandan keyin duo qilinganligi yaxshi. Yoki o'sha salom berishdan oldin duo qilinganligi yaxshi. Ammo sajdada o'qsa ham buni bir man qilayotgan joyi yo'q. Ish kengroq bu narsada, ish kengroq. Duoni qachon bo'lsa ham o'qsa bo'ladi, lekin yaxshiroq namozdan keyin o'qiganligi yaxshi. Keyin o'sha duosida Allohumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra degan joyda, agar mana shu ish degan joyini agar o'zbekchalab xayolidan o'tkizsa bo'ladimi? Bo'ladi. Chunki o'zi maqsad duo qilish bo'lyapti. Alloh subhanahu va taolodan mana shu ishni deb turib so'rash bo'lyapti. Chunki qalbda o'zi duo qalbdan chiqqan narsa bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo inson qalbidagi narsani biladi. Innahu alimun bi zati sudur. Alloh taolo qalblardagi narsalarni biladi. Vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, ayol kishi uyda erkak kishi yo'q bo'lsa, ovozini chiqarib namoz o'qisa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalom ala rasululloh va ba'd. Ayol kishini o'zi asli namozi xufiya o'qish kerak. Lekin xufiya o'qisin, jahri o'qimasin degan bir nahiy kelmagan shariatda. Rasulullohning namozlariga qarasak, Rasululloh bomdat namozini va asr va xufton namozlarini jahri o'qiganlar. Kunduzgi namozlarni maxfiy o'qiganlar. Rasululloh o'qiganlaridek ayol kishi ham uyida bo'lsa, fitna bo'lmayotgan va ovozini nomahramlar eshitmayotgan holatda jahri o'qsa bo'ladi deb aksar ulamolar shuni aytishgan ekan. Erkak bilan ayolning namozi bu yerda farqi yo'q, bir o'zi o'qiganda o'qsa bo'ladi. Hatto ayollar jamoat o'qisa, masalan, Ramazonlarda jamoat o'qisa, masalan, o'shanda ayol kishi bittasi imom bo'lib turib, jahri qiroat qilib o'qsa bo'ladimi? Bo'ladi degan oshxonamizni qilgan ishlari bunga hujjat qilinadi. Xullas, bu narsada ish kengroq. Lekin yaxshisi ayol kishi o'zi maxfiy o'qiganligi yaxshi. Ammo jahri o'qiyotgan bo'lsa, buni o'qimasin degan joyi bo'lmaganligi uchun jahri o'qsa ham bo'ladi. Lekin sharti buni boshqa bir nomahram odamlar buni eshitmaslik kerak ovozini. Agar nomahram odamlarga eshitiladigan bo'lsa, bu harom bo'ladi, Allohu alam. Navbatdagi savol. Qalbi bilan Allohni tanigan, Alloh yolg'izdir,
uning sherigi va o'xshashi yo'qdir deb e'tirof etgan, Allohning sifatlari bilan tanigan, biror narsa u zotga o'xshash emasdir deb bilgan, biroq iymonni tili bilan e'lon qilmay vafot etgan kishi mu'min bo'lib o'ladimi yoki kofir bo'lib? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bunday odam kofir bo'lib o'ladi deb hukm chiqariladi. Chunki iymonni sharti qalb bilan tasdiqlash, til bilan iqror bo'lish va a'zolar bilan amal qilib ko'rsatish. Iqrorun bil lisan va tasdiqun bil qalb yoki tasdiqun bil qalb va iqrorun bil lisan va amalun bil jawarih. Iymon ta'rifi shu. Til bilan aytish kerak. Agar til bilan aytmay, faqat qalbida shu narsani bilsa-da, shahodatni aytmasa, payg'ambarga iymon keltirmasa, Allohga iymon keltirdim demasa, bu odam kofir hukmida bo'ladi. Buni misoli Abu Talib. Abu Talib haqiqatdan Rasulullohni haq deb bilgan va aytgan ham. Abu Talibning gapi borki, Rasulullohga bilaman jiyan, seni dining eng to'g'ri din degan. Lekin men seni diningga o'tsam degan, otamni dinini tashlab ketgan bo'laman, odamlar kuladi ustimdan degan. Ya'ni shu ma'nodagi gapni gapirgan. O'zini otasi Abdumuttalibni dinini tashlab keta olmagan, otasini juda ham yaxshi ko'rgan Abu Talib. Shu otasini yaxshi ko'rganligi uchun va qavmidagi haligi sheriklari birga o'sgan uni Abu Jahl va shunga o'xshaganlar shaytonlar ularni qo'ymagan bu kishini dinga kirishlikka to'sqinlik qilgan. Uyat bo'ladi, otangning dinini tashlama, qarasang aynimagin nima bo'lsa ham deb Abu Talibni shu holatga sabab bo'lgan. O'lish paytida Rasululloh aytgan, "Amaki, bir marta tilingiz bilan ayting, shahodatingizni ayting, men inshaalloh Allohning huzurida guvoh bo'laman sizni mu'minligingizga" deganda aytmagan. Shu odam kofir bo'ldi. Mana hadisda ochiqda kelgan Rasulullohdan so'ralingan, "Amakingiz Abu Talib nima bo'ladi?" deganda, "U do'zaxda eng to'ridan eng soyaz joyga olib kelib qo'yiladi meni shafoatim bilan" deganlar. Lekin chiqarilmaydi do'zaxdan. Bu odam bilgan, lekin tili bilan aytmagan. Shuning uchun iymonning sharti qalb bilan tasdiqlab, tili bilan aytish kerak. Agar qalb bilan tasdiqlasa ham, tili bilan aytmasa bu kofir hisoblanadi. Mana Fir'avn va uni atbolari bilgan haqligini, Musa alayhisalomda haqligini bilgan, buni bilganligini isboti Qur'onda kelgan. Musa alayhisalom aytadilarki, "Laqad alimta ma anzalaha ulai illa robbus samawati val ardi basair va inni la azunnuka ya Fir'avn mathbura." Sen bilasan mana shu narsalarni haqligini degan, shu ma'noda, ya'ni oyatni ma'nosi. Mana shu narsalarni, shu oyatlarni hammasini Alloh tushiryapti, Alloh meni payg'ambar qilib yubordi. Bu narsalar hammasi Allohdan bo'layotganligini bilib turibsan degan. Bu turishda halok bo'lasan deganda Fir'avn javob bermagan unga. Yoki boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, "Va jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman va uluvva." Ular mana shu oyatlarga kofir bo'ldi, vaholanki ularning qalblari aniq ishongan edi. "Va jahadu biha wastayqanatha anfusuhum." Ularni nafslari aniq bilgan. Abu Jahl Rasulullohni haqligini aniq bilgan. Buni ochiq aytgan ham Ahnas ibn Shurayq aytganda, bu haqmi nohaqmi deganda, Muhammad hech qachon yolg'on gapirmagan degan. "Vallohi ma kazaba Muhammadun qat." Muhammad hech qachon yolg'on gapirmagan, bu to'g'ri gapiryapti degan. "A unda nimaga dushmanchilik qilyapsizlar?" A o'shanda aytgan, "Nimaga dushmanchilik qilyapsizlar?" desa, "Biz bular bilan musobaqa qilib turardik, bularni Bani Abdumannof bilan. Endi hozir qarasak, ular bizdan payg'ambar chiqdi deb o'tiribdi" degan. Endi bunga biz yetish olmaymiz, shuning uchun dushmanchilik qilamiz degan. Haqligini bilgan, lekin dushmanchilik qilgan. Bunda tili bilan aytmagandan keyin kofir hisoblanadi bu. Abu Jahl qalbi bilan bilgan, Fir'avn qalbi bilan bilgan, yahudlar masalan qalbi bilan bilgan Rasulullohni haqligini. "Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi." Bilgan narsalari kelganda kofir bo'lishdi. Yahudlar Rasulullohni o'g'lidan ko'ra yaxshiroq biladi deyilgan. Lekin ular mu'min deyilmadi, chunki kofir bu tillari bilan kufr kalimasini aytgan. Til bilan aytmasa bu odam kofir hisoblanadi, qalbidagi ma'rifat bilganligi hisobga o'tmaydi. Ammo til bilan aytib, qalbi bilan tasdiqlamasa bu munofiq bo'ladi. Dunyoda biz mu'min deb uni e'tibor qilaveramiz, lekin Allohning huzuriga borganda bu munofiq bo'ladi. Munofiqlar eng do'zaxda to'rida joy oladi. Demak, iymonli bo'lishlik uchun inson qalbi bilan tasdiqlash kerak, tili bilan aytish kerak va a'zolari bilan shu amal qilib ko'rsatib berish kerak. Allohu alam. Navbatdagi savol. Bir arobiy payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bitta urg'ochi tuya bergan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga 6 ta urg'ochi qilib qaytargan ekan. Bu voqea ribo harom qilinishidan oldin bo'lganmi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu o'zi aslida voqea bunaqa bo'lmagan.
İmam Müslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam arobiydan bir tuya olganlarda keyin qaytarish vaqti kelganda u yoshidan kattaroq tuya bo'lgan tuyalar ichida. O'sha kattaroq tuyani berib yuboringlar deganlar. Keyin aytganlarki, xiyarukum ahsanukum qadoan. Ya'ni sizlarning yaxshilaring qarzni yaxshi to'lagan odam deganlar. Demak, bu bunda tuyani bitta tuya olib turib, yosh kichikroq tuyani unda Bakr deb kelgan tuyani keyin undan ko'ra yosh kattaroq tuya bo'lgan. Rasululloh o'sha katta tuyani kichikroq tuyani o'rniga kattaroq tuyani berib yuborganlar. Bu joiz narsa, o'zi aslida bu riboga kirmaydi bu. Masalan, men sizdan qarz olsam, masalan, sizdan 1000 qarz olsamda, keyin qaytarish vaqti kelganda 1100 qilib bersam sizga, yaxshi baraka topdim, foydalandim, ehson sizga deb bersam, bu halol bo'ladi sizga. Shartlashmay olsam bo'laveradi. Ammo shartlashsak harom bo'ladi bu. Shartlashsak. Hozir tuyani ham olganda agar shartlashganda edi bo'lmasdi. Rasululloh shartlashmaganlar, shuni o'zlaridan bergan. U odam umid qilmagan. Rasulullohdan bu katta tuya beradi deb umid qilmagan, so'ramagan ham. O'zini bergan narsasini so'rab kelgan odam. Lekin Rasululloh unga himmat qilib kattaroq narsa berib yuborganlar. Bu narsa joiz bo'ladi. Bu riboga hech qanday taalluqli joyi yo'q. Xuddi shunday odam bir odamdan qarz olsa-da qaytarishda yaxshiroq qilib qaytarsa, bu yaxshi narsa. Ammo bu kelishsa yaxshiroq qaytarishga yoki bo'lmasa urf bo'yicha o'sha narsaga shu kelishilgan bo'lsa, u biladi sizdan qarz olayapmanmi, tushunasizmi o'z buyog'ini deb qo'ysangiz, ha ya bo'ldi bo'ldi tushunamiz-ku desamda, bu deganiki ziyoda qilib qaytarib olib kelasan degani, mana bir bo'lib oladi. Ya'ni bu urf bo'yicha yuradigan ishlar ham kelishiluvga o'xshaydi. Qoidada aytiladi, fiqhiy qoidada al ma'rufu urfan kal mashruti sharton. Ya'ni urf bo'lib qolgan narsa shartlashilganga o'xshaydi. Urf bo'yicha sizdan olgan narsamni men ziyoda qilib berish kerak bo'lsa, bu shartlashilganday. Bunda harom bo'ladi ziyoda qilib bersa. Ammo hech qanday urf yo'q, kelishilgan yo'q. Siz menga ber desiz, umid ham qilmaysiz mendan ziyoda olishni. Faqat pulingizni qaytarib olsangiz ham xursandsiz. O'shanday paytda men ziyoda qilib bersam, buni zarari yo'q, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, hozir Xitoyda bir virus tarqagan. Biz bundan xursand bo'lsak bo'ladimi? Shunaqa holatlarda musulmonlar qanday munosabatda bo'lishi kerak? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bunday holatlarda musulmon kishining eng katta vazifasi ibratlanishlik. Ibratlanishlik, mana qarangki, mulk Allohning qo'lida ekanligini bitta tasdiqi bu. Alloh subhanahu va taoloni borligi, Alloh taoloni boshqaruvchi ekanligini bir ko'rinishi bu. Qancha odamlar masalan duo qiladi, masalan yomg'ir duosini o'qiganda ham buni tasdiqini ko'ramiz. Yomg'ir duosini o'qisa, namozini yomg'ir namozini o'qisa, istisqo namozini Alloh yomg'ir beradi. Men shu esimni taniganimdan beri shuni ko'rib kelyapman. E'tibor bering, qachon agar yomg'ir so'rab namoz o'qisa musulmonlar, Alloh yomg'ir yog'diradi. Hamma joyda shunday. Bu narsa Alloh subhanahu va taolo duoni ijobat qiluvchi zotligini yaqqol isboti. Hozir masalan mana shu Sharqiy Turkistonda bo'lgan voqealardan hech kim befarq emas. Qancha zulmlar bo'lyapti? Bo'ldi, bo'lyapti yana. Yerda duo qilmaydimi musulmonlar? Musulmonlar duo qilmaydimi mazlumlar? O'shalarning duosi mana shu narsa. Biz bu narsalarga ko'zimizni ochishimiz kerak. Bu narsa bizga bitta narsani o'rgatadiki, zulmdan tiyilishligimiz kerak ekan. Alloh subhanahu va taolo xohlasa, mana shu Xitoyda tagi tuv bilan o'shalarga kasal bilan halok qilib yuborishligi hech gap emas. Yoki butun yerga yutqizib yuborish ham hech gap emas. Osmondan tosh yog'ishi ham hech gap emas. Bir zilzila bo'lsa hamma o'sha uyning tagida buzuq joylar tagida qolib ketadi. Alloh qodir zot hamma narsaga. Shuning uchun biz avvalambor musulmon odam bunaqangi holatlarda ibratlanadi. Ko'rib bu narsalarga tavba qiladi inson. Mana shunday ishlar bo'lishligi Alloh subhanahu va taolo bajarayotganligini ko'radi. Albatta musulmonlarga dushman bo'lgan toifaga bunday balolar kelsa musulmon odam xursand bo'ladi bundan. Alloh taolo aytgani kabi va yashfi sudura qavmin mu'minin. Alloh taolo mu'min qavmni qalbiga shifo beradi, ya'ni xursand qiladi ular degani. Musulmon odam dushmani halok bo'lsa xursand bo'ladi u narsani ko'rib. Ammo dushman bo'lmagan odam bo'layotgan bo'lsa, uni insoniylik nuqtai nazaridan qaraganda musulmon odamga shamata to'g'ri kelmaydi. Shamata degani birovni ustidan kulish. Birovni ustidan kulish, musulmon odamni ustidan kulishlik o'zi harom bo'lgan narsa. Hatto kofir bo'lsa ham shamata qilishlik mumkin emas. Lekin qalbidan o'sha narsa o'shalarni halok qildi Alloh taolo. Mana musulmonlarga zarar berayotgan odamlarga Allohning jazosi keldi degan narsada ibratlanib inson xursand bo'lishligi bu bor bo'lgan narsa,
hattoki bu aqidaga tegishli bo'lgan narsa bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, farzand tarbiyasi darsligingizda tuxum o'g'irlab qo'li kesilgan inson haqida hadis aytdingiz. Eshitib qo'rqib ketdim. Sababi men turmush o'rtog'imning pulidan ko'p so'ramasdan olaman. O'zimning kamko'zlarim uchun, farzandim uchun ishlataman. Shu ishim o'g'irlikka kiradimi? Turmush o'rtog'idan olaykan. Bismillah va salatu vasalam ala rasulillahi va ba'd. U hadisda aytilgan narsa la'anallohu sariq yasriqul baydata fatuqta'u yaduhu. Ya'ni o'g'rini Alloh la'natlasin, bitta tuxum o'g'irlab qo'li kesiladi. Tuxum o'g'irlashdan o'zi qo'l kesilmaydi. Lekin tuxum o'g'irlagandan keyin ertaga tovuq o'g'irlaydi, keyin qo'y o'g'irlaydi, keyin qo'l kesiladi. Ya'ni tuxum o'g'irlikdan boshlanadi-da, o'zi asli o'g'ri mana shunaqangi mayda-chuyda narsalardan boshlaydi. Shuning uchun Rasululloh la'natlab aytganlar buni. Muhimi o'g'irlik haromligi aniq narsa, o'g'rini qo'li kesilishligi aniq bo'lgan narsa. O'g'irlik mumkin emas bo'lgan narsa. U ayol eridan o'g'irlashligi ham yoki farzand otasining narsasini o'g'irlashligi ham, aka-ukadan o'g'irlashligi ham, qo'ni-qo'shnidan o'g'irlash mutlaq birov narsasini olish mumkin emas. Ayol kishi erini narsasini ruxsatsiz ishlatishligi mumkin emas. Modomiki er ro'zg'orga yetkilik narsani hisoblab berib turar ekan, ayol kishi undan ziyod narsani erini rozichiligisiz bitta tuxumni bo'lsa ham uni olishligi mumkin bo'lmaydi. Ammo urf bo'yicha o'zi erini xulqidan ma'lum bo'lsa-ki, bilsa arzimagan narsalarga gap qilmaydigan odam bo'lsa, bu mayda-chuyda narsalarga kechirib yuborilayotgan narsalarga ulamolar aytishadiki, bu narsalar mumkin. Ya'ni bunday holatlarda o'zi chunki urf bo'yicha holatdan kelib chiqib aytish mumkinki, er rozi o'shanga. Lekin xotin bilsa-ki, eri bilib qolsa rozi bo'lmasligini bilsa, bu harom bo'ladi. Ammo agar er ro'zg'orga yetkilik bermayotgan bo'lsa, ani o'shanda o'zi va bolalari uchun ma'ruf bilan, ya'ni yaxshilik bilan olib erini mulkidan olib ishlatib turishligi mumkin. Buni dalili Hind Rasulullohning oldiga kelib aytgan, "Ey Rasululloh, Abu Sufyon juda baxil odam, qo'li qattiq odam. Bildirmay olsam bo'ladi, o'zi rozi bo'lib bir narsani bermaydi. Shunda olib ishlatsam bo'ladimi?" deganda, "O'zingga va bolalaringga ma'ruf bilan olib ishlatgin" deganlar Rasululloh. Ya'ni bu deganiki, o'sha o'lmas ovqat, ro'zg'or uchun kerak bo'lgan narsalarni olib ishlatsa bo'ladi, chunki erni haqqi berish kerak bo'lgan narsa. Ammo agar haqqi bo'lgan narsani er bermasa, uni olib ishlatsa bo'ladi. Ammo berib turgan bo'lsa, "Ha, erimku haqqim ekan" deb xotin erining narsasini o'g'irlab, masalan, boshqa bolalarga berib yuborsa, shu ro'zg'ordan chiqarib yuborsa narsasini, masalan, ba'zi bir ayollar narsani, erining narsasini oladi-da, boshqa bir farzandlariga yoki qarindoshlariga, boshqa ularga berib yuboradi. Bu mumkin emas, bu o'g'irlikka kiritgan narsa bu. Hamma narsa hisob kitobda, u er bilmagan bilan qiyomat kunida Alloh taolo hammasini hisob kitobini qiladi. Shuning uchun bu narsaga e'tiborli bo'lishlik kerak. Ro'zg'ordan xayr baraka qochishligi ham shunday bo'ladi. Rozichilik bo'lib eri ruxsat bersa u boshqa gap, ammo ruxsat bermagan bo'lsa bunaqangi narsalarga qo'l urmaslik kerak, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ukamdan 7 yil oldin qarzga 1500 dollar olgandim. Xotinim ham 100 dollar olgan ekan. Taqdir taqozosi bilan ukam 5 yil oldin avtohalokat sababli dunyodan o'tib qoldi. Qaysidir darsingizda aka-ukalar bir-birlariga merosxo'r degan ekansiz. Ukamning xotini va 6 yoshli o'g'il farzandi bor. Ukamdan olgan qarzimni ularga to'lashim kerakmi yoki to'lamasam ham bo'ladimi? Bismillah va salatu vasalam ala rasulillahi va ba'd. Bunday holatda ukani farzandlari va uni xotini bo'lib turgan holatda u akalariga meros yetib kelmaydi. O'sha meros nimasi bo'yicha ma'lum, u meros farzandlariga qoladi. Qachon farzandlar bo'lmasa, keyin u akalarga o'tiladi. Bo'lib ham agar yana otasi bo'lsa, uka agar otangiz bo'lsa, ota oltidan biri oladi, qolganini farzandlar oladi. Bunday holatda akalar, ya'ni bu meros ololmaydi. Farzandlar hammasi o'sha xotini bilan farzandlar bo'lib oladi merosini. Shuning uchun sizga meros tegmaydi bunday holatda. Olgan narsangizni, xotiningiz olgan narsani ham, siz olgan narsangizni ham hammasini to'g'ri qilib borib farzandlariga berishingiz kerak bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Uzurli odam ishora qilib namoz o'qishi joiz deb eshitganman. Ishora qilib namoz o'qish ko'rinishi qanday bo'ladi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Ishora qilishlik holati qanday qodir bo'lsa shunchalik bo'ladi. Mana masalan, samolyotda ketyapsiz masalan. Samolyotda o'tirganda ishora qilib o'qiysiz namozni. Masalan, qanday ishora qilasiz? Ruku qilganda Allohu akbar deb ruku qilgan ozroq ishora qilinadi. Endi ruku qilib bo'lmaydi edi, o'tirgan o'rindiqda ruku qilib bo'lmaydi, sajda qilib bo'lmaydi. O'sha ruku sal pastroq, sajda undan ko'ra pastroq
mana shunday holatda bo'ladi. Ishora hammasi o'zini o'rniga qarab bo'layotgan narsa. Agarda masalan stolda o'tirib o'qiganda ham o'sha ishorasi o'sha sajdada sal pastroq, rukusi sal undan ko'ra teparoq shu holatda bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men shom va xufton o'rtasida o'qiluvchi faqirlikdan uzoq qiluvchi namoz haqida eshitgan edim. Shu namozni tushuntirib bersangiz. Yana Voqiya surasini har kun o'qilsa, o'sha xonadon faqirlikdan uzoq bo'ladi deb o'qigan edim. Bu surani qaysi vaqtda o'qiladi? Namozdami, namozdan tashqaridami? Shu haqda tushuncha bersangiz. Bismillah va sallatu vasallam ala Rasulillahi va ba'd. O'zi faqirlikdan qutqaradigan namoz degan narsa Rasulullohdan sabit bo'lmagan. Shom bilan xufton o'rtasida o'qilinadi degan narsa bunaqa namoz yo'q. Umuman mutlaq nafil bor, Allohdan so'rab o'qilinaveradi uni. Ertami, kechmi, qachon bo'lsa o'qing. Alloh taolo o'zi boy zot, o'zi duoni eshituvchi zot. Aynan faqirlikdan qutqaradigan namoz degan narsa yo'q. Xo'p, keyin Iza vaqatil vaqiya, Voqiya surasini o'qishlik nimasi? Rasulullohdan bunda hadis sabit bo'lmagan. Ibn Mas'uddan xabar keladi. Shu men qizlarimga shuni o'rgatdim, faqirlikdan asraydi degan Ibn Mas'udda mavquf xabar bor. Lekin Rasulullohdan sahih bir xabar yo'q. Shuning uchun bu narsada biz Iza voqeani o'qisang boy bo'lasan yoki faloncha namoz o'qisang boy bo'lasan degan narsani ayta olmaymiz. Buni o'zi Allohdan so'ravering. Allohdan istig'for so'rang, tavba qiling, Rasulullohga salovat ayting va boylik sabablarini qiling. Alloh subhanahu va taolo o'zi mulk egasi, o'zi xohlagan kishiga mulk beradi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Sajdai sahv salomdan so'ng qilgan odam sajdai sahvdan keyin qayta salom berishi kerakmi? Bismillah va sallatu vasallam ala Rasulillahi va ba'd. Bu sajdai sahvi masalasi ixtilofli masala, mazhablar o'rtasida ixtilofli masala. Hanafi mazhabda salom beradi da keyin ikkita sajda qilgandan keyin yana attahiyot salovatlarni qaytadan o'qib yana salom beriladi. Bu ham bor, sahobalardan shu shunday qilinganligi kelgan. Rasulullohdan ham shunday qilinganlik nimalari fiqh kitoblarida aytilgan ekan. Xullas bu sajdai sahvda ish kengroq. Ya'ni qaysi biriga amal qilsangiz to'g'ri qilgan bo'lasiz inshaalloh. Hanafi mazhab bo'yicha qilsangiz, Hanafi diyorlarida Hanafi mazhab bo'yicha mana shunday, ya'ni sajda bir marta salom berib, ikki marta sajda qilgandan keyin, yana qaytadan attahiyotni salovatlarni o'qib, yana salom beriladi. Shofiy mazhabda ikki xil ko'rinishi bor buni. Salom berishdan oldin ikki marta sajda qilib salom berish ham mumkin, yoki avval salom berib, keyin ikki marta sajda qilib qo'yish ham mumkin. Ikki marta sajda qilib qo'ysa bo'ldi, turib ketaveradi, salom bermaydi keyin. Ikkala holati ham bor, o'n holatda tafsilotlari bor. Agar ziyodalik sabab bo'lsa salomdan keyin bo'ladi, noqislik salom bo'lsa salomdan oldin bo'ladi sajda sahv degan tafsilotlari bor. Xullas bu masalada ish keng. Qaysi bir rivoyatga, qaysi bir imomni yo'liga agar siz o'shani to'g'ri deb ergashgan bo'lsangiz, mazhab tutib ergashgan bo'lsangiz, to'g'ri qilgan bo'lasiz, vallohu alam. Navbatdagi savol. Er ayolga Qur'on o'qi deb gapirsa, ayol o'zining ishlari bilan chalg'ib o'qimay qolsa, shu holatda er ayolini ursa bo'ladimi? Bu eriga itoatsizlikka kiradimi? Bismillah va sallatu vasallam ala Rasulillahi va ba'd. Bunday holatda bu itoatsizlik deyilmaydi, urushga arzimaydi bu narsa. Farz, chunki farz amallari bo'lsa boshqa gap. Ammo bu nafil amal, Qur'on o'qishlik nafil amal, nafil amali uchun xotin urilmaydi. Ya'ni bunday holatda urushgacha borish kerak emas. Urush bu zulm bo'ladi, noto'g'ri narsa. Ya'ni nafilni qilasan deb urushligi erk xotinini bu zulm holatiga borishlik bo'ladi. Undan ko'ra yaxshilik bilan nasihat qilish kerak, o'rgatish kerak, qiziqtirish kerak. Uradigan darajada Qur'on o'qimabsan deb urushligi bu hech qanday odob, axloqqa, sunnatga to'g'ri kelayotgan narsa emas bu, vallohu alam. Navbatdagi savol. Men Rossiyada ishlayman. Bir tanishim mazasi bo'lmaganligi tufayli menga o'zining ishini, ya'ni bir kvartira remont ishini taklif qildi. Bu ishni 100 ming rublga shartnoma qilganman. O'sha 100 mingga ishni bitirib ber. Menga hech qanday pul kerak emas dedi. Men xo'p deb ishni boshladim. Bir hafta ishladim. Keyin u tanishim birdan ketadigan bo'lib qoldi va ketishi oldidan menga men u kvartira ishini 125 ming rublga shartnoma qilganman. Qolgan 25 ming rublni ish tugagach menga jo'natasan dedi. O'sha 25 ming pulni berishim kerakmi yoki o'zimga olib qolayman? Boshida menga hech qanday pul kerak emas degan. Bismillah va sallatu vasallam ala Rasulillahi va ba'd. Yaxshisi o'sha 25 mingda berib yuborganingiz yaxshi. Chunki unga kerak emas deganligini bir e'tibor bilan aytgan bo'lishligi mumkin. O'zi kerak emas degani undan 100 mingdan menga kerak emas degani o'sha 100 mingning ichida menga kerak emas. Toza 100 mingni sen olasan.
chunki unga 25,000 buyoqda qolyapti ekan, o'sha bilan kifoyalanmoqchi bo'lib aytgan buni, o'zi ma'lum bo'lib mana oz chiqdi endi. Shuning uchun o'sha narsalar bo'lganligi uchun odam o'zi 125,000 kelishib bu ishni sizga bergan, siz shunga rozi bo'lib kirdingizmi, 100,000 rozi edingiz, 125,000 bilib qolgandan keyin endi uni bergisi kelmay qolyapti, bunday bo'lmaydi. O'sha bering 25,000 odamni o'ziga bering, chunki o'zi egasi bilan u kelishgan, o'sha o'rtada bu odamni sababchiligi bor, sizni shu olib keldi, dallolchiligi bor bu yerda, o'sha ishni olganligi bor, mas'uliyatni olganligi bor, siz shunga 100,000 rozi edingiz, shu siz uchun to'g'ri keladi shuni qilish. Demak siz 100,000 oling, 25,000 o'sha oldingi egasiga bering. Allohu alam. Navbatdagi savol. Biz 2 yil oldin bir tabibdan 5 banka asal olgandik. Har bir bankasi 50,000 so'mdan jami 250,000 so'm edi. O'sha paytda pulimiz yo'qligi sababli vaqtida pulni berolmadik. Endi shuning pulini olib borib bermoqchi edik. Endi biz asalni o'sha paytdagi narxi, ya'ni 50,000 so'mdan beramizmi? Yoki shu kunga kelib narxi oshgan bo'lsa, bugungi kun narxi bilan beramizmi? Tabibdan olayotganda qarzga demaganmiz, pulini olib kelamiz deb ketganmiz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Endi agarda narx juda ham ko'p o'ynab ketgan bo'lsa, bugungi kundagi narxni berishlaringiz kerak bo'ladi. Ko'p farqib ketgan bo'lsa, ozroq bo'lsa, o'sha paytdagi pulni bersangizlar ham bo'laveradi. Ammo ko'p farqib ketgan bo'lsa, bu odamga o'sha shuncha paytdan beri asalni pulni bermay endi olib borib bersa, bu odam yo'q, o'sha paytda olib kelib berganingda men bir narsalarga ishlatdim deb, hozir bunday o'ylab qarasangiz, unga zulm qilgan bo'lib qolyapsiz siz. Vaqtida olib borib bermaganingizdan endi hozir o'sha 5 banka asal ololmaydi u pulga. Asalda ham narx ko'tarilib ketgan. Shuning uchun shu bugungi kundagi narxini bersangiz, to'liq haqqini bergan bo'lasiz. Ammo u odam uni talab qilmasa, o'rtacha bir ozroq ziyoda qilib bersangiz, yana ham yaxshi. Sulh holatida kelib, bir qanaqadir bir to'xtamga kelib, 50,000 emas, 250,000 emas, sal ozroq ziyoda qilib turib berilinsa, mana shuncha kechiktirdik, rozi bo'lasiz desangiz, u odam pulini olganiga ham o'zi xursand bo'ladi. Hozirgi davrda o'zi qarzini undirib yuborishlikni o'zi katta bir baxt bo'lib qolgan. Shuning uchun o'sha narsani bir aytib halollashib, rozi bo'ling mana shunga deyilinsa yaxshi bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Namoz o'qib bo'lganimdan keyin 3-4 tola sochim chiqib qolganini ko'rdim va namozimni qayta o'qib oldim. Aslida bunday holatda qayta o'qish joizmi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Bunday holatda agar bilmasdan sochi ochilib qolgan bo'lsa, ayol kishini uni zarari yo'q. Sochi bilmasdan ochilib qolsa, endi 3-4 tolalar o'zi zarar qilmaydigan narsa, kam hisoblanadi. Shuning uchun bu narsa, bunday holatlarda namoz qaytadan o'qilishi kerak emas. Ayol kishining o'zi sochini ochiq bo'lib qolishligi bu namozga uchun vojibmi yoki shart sihhami? Bu ixtilof bor ulamolarda. Aksar ulamolar buni shartu sihha demagan, vojib degan. Ya'ni bu vojib deganligini farqi shu bo'ladiki, sochi bilmasdan ochilib qolsa yoki shamol ko'tarib yorsa masalan, yoki bolasi kelib turib masalan ro'molini tortib yorsa namoz o'qib turganda ochilib ketsa, namoz buzilib ketib qolmaydi. O'sha paytda ob o'rab yana namozini davom ettirib ketaveradi degani. Allohu alam, mana shu qavul to'g'ri. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, balog'atga yetgan ayolni namozi ro'molsiz qabul bo'lmaydi deganlar. La yaqballahu salata haiz illa bi ximar. Ya'ni balog'atga yetgan ayolni namozi ro'molsiz qabul bo'lmaydi deganlar. Ya'ni bundan endi chiqadiki, ro'molsiz qabul bo'lmaydi degani, albatta ro'mol yopib o'qish kerak. Agar mabodo shunaqa ochilib ketib qolsa, boshqa bo'lsa, o'zini ixtiyorisiz yoki bilmasdan bo'layotgan bo'lsa, bu narsa namozini sahihligiga ta'sir qilmaydi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ayolim dugonalarim ko'chadagi kafeda ko'rishar ekan. Men ham boray deb ruxsat so'raydi, lekin men hech ruxsat bermayman. Ayollarning shunday yig'ilishiga shariatda ruxsat bormi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Bu narsada endi holatga qarab ish tutiladi. Shariatda ayollar kafega borsin bormasin degan joyi yo'q. O'zi asllarga qarasak, ayollarni o'zi asli uydan o'tirishligi asl. Vaqorna fi buyutikunna deb Alloh taolo Rasulullohning ayollariga buyurgan, uylaringda o'tiringlar deb. Ayol kishi uydan chiqdimi, shayton unga shunday bo'yin cho'zib qaraydi. Ayol kishi uydan chiqdimi, shayton bo'yin cho'zib qaraydi, Rasululloh aytganlar buni. Ya'ni qanday qilib yo'ldan odashtirishligi uchun fitna qiladi, erkaklarni unga qarattiradi, o'zi ayolda o'zining xayoli bo'linadi, unga bunga gapiradi, erkaklar bilan gapirishga to'g'ri kelib qoladi. Har xil holatlar, u ayolni o'zi ham biladi, kimgadir qo'li tegib ketadi, kimgadir badani tegib ketadi, boshqa bo'ladi, har xil noqulaychilik holatlari kelib chiqaveradi.
shundan xulosa chiqadiki, ayol kishi ehtiyoji bo'lmasa uyda o'tirsin, ehtiyoj bo'lsa u chiqsa, masalan doktor uchun, boshqa uchun, ish uchun, tirikchilik uchun, hojat uchun chiqishligi bu iloji yo'q, chiqadi endi. Lekin ehtiyojsiz masalan bunaqangi kafega borib u yerda gaplashib o'tirishlik uchun nima qilinsa, u kafeda erkaklar ishlashligi mumkin, ochilib qoladi ba'zan, xizmatkorlari erkaklar bo'lishi mumkin yoki kameralar qo'yilgan bo'lishi mumkin erga. Mana shunday holatlarda e'tiborga olish kerak. Ayol kishi o'zi satrga qurilgan holati. Ayol kishining holati satr, buni hammamiz yaxshi bilamiz. Hatto ovozini muloyim qilib gapirishligi mumkin emas ayol kishi. Unday holatlarda eri holatga qarab ruxsat berishlik kerak yoki bermaslik kerak. Agarda kafega borganda o'sha hozir aytganimizdek fitna holati ehtimoli bo'lsa borish mumkin emas erga. Qo'ymaslik kerak erkak kishi. Kamera qo'yilgan bo'lsa yoki erkaklar masalan xizmatkor bo'lib tursa, ayol kishi erda masalan ko'rinib qoladi, xahalab kulganda eshitadi boshqalar, buyoqdakilar. Mana shunday holatlar bu fitna bo'layotgan holat bo'lsa qo'ymaslik kerak. Ammo fitna bo'lmayotgan bo'lsa, endi bir xil erkaklar juda ham ayollarni siqib tashlab uydan chiqarmaydi, hech joyga qo'ymaydi. Bu darajada shariatda bunday siqilishlik yo'q. Shariatda mumkin emas bo'lgan narsa nimaki fitnaga olib kelsa, ma'siyatga olib kelsa bu mumkin emas. Mana shu holatlarni o'rganib chiqqan holatda ruxsat ruxsatmasligi o'zi holatdan kelib chiqib aytiladi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Bizda sut qattiq ishlab chiqaradigan fermerlar ishni rivojlantirish uchun va boshqa ishlar uchun bankdan pul olib ishlarini rivojlantirishadi. Shu qanchalik to'g'ri? Biz ulardan foydalansak, mahsulotidan iste'mol qilsak bo'ladimi? Bismillah va sallatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Bu narsada ishni rivojlantirishlik uchun bankdan olishligi, riboga pul olib ishlashligi mumkin emas. Ammo ular mumkin emas bo'lsa ham, olib ishlatayotgan bo'lsa, siz uni sut qatig'ini sotib olishligingiz, naqdga sotib olyapsiz, pulga sotib olyapsiz. Uni olgan ribosiga hech qanday sizni sherikchiligingiz yo'q. O'sha uchun uni olsangiz bo'laveradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yahudlardan narsa sotib olganlar. U yahudlarning muomalasi ribolik bo'lgan, ko'p harom ishlardan pul topgan. Rasululloh uni mana haromdan topadi, mana yahud deb o'tirmaganlar. Demak, shu sotib olayotgan narsangiz to'g'ri bo'layotgan bo'lsa, uni sotib olib to'g'ri muomala qilsangiz, buni zarari bo'lmaydi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, peshin va asr namozlarida imomga iqtido qilganimdan so'ng men ham ichimda Fotiha va Zam sura o'qiymanmi yoki iqtido qilib jim turamanmi? Bismillah va sallatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. O'zi muqtadini imomning orqasidan turgan odamni qiroat qilish qilmaslik masalasi ixtilofli masala. Bundagi eng ya'ni o'rtacha gap biz ergashganimiz fuqaholarning gaplaridan, agar maxfiy namoz bo'layotgan bo'lsa qiroat qiling. Agar jahri namoz bo'layotgan bo'lsa albatta eshiting. Jahri namoz bo'layotgan bo'lsa albatta eshiting. Agar maxfiy namoz bo'layotgan bo'lsa, imom o'qiganda siz ham o'qing. Chunki namozda asl o'zi qiroat qilinishligi. Agar kimning imomi bo'lsa, muqtadiyni o'sha imomning qiroati muqtadiylar uchun qiroat degan hadis bilan man kana lahu imam faqiratul imam lahu qiroa va yana oyatda aytilganki idza quriyal qur'anu fastami'u lahu va ansitu, agar Qur'on o'qilinsa unga quloq solib jim turinglar degan. Lekin bu namozda aytilgan bilan bu jahrida, chunki Qur'on o'qilinganda istimo va insot bu jahrida bo'layotgan narsa. Ammo maxfiyda bo'layotgan bo'lsa, yaxshisi maxfiy namozlarda o'qilish kerak. Jahri namozlarda quloq solish kerak imomga. Vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, bir rivoyatda odam ato yerga tushirilganda ming hunar o'rgatilgan ekan. Alloh odam atoga bolalaringa o'rgat. Ular ham shu hunar orqali tirikchilik qilsin. Din esa meniki, u orqali kun ko'rilmaydi degan rivoyat sahihmi? Agar sahih bo'lsa tushuntirib bering. Bismillah va sallatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Bunaqangi rivoyat sahih deb bilmaymiz buni. Sahih emas, Alloh alam bu. Chunki bunaqangi ochiqchasiga buncha mingta hunar o'rgatgan bolalaringa o'rgat, din meniki, dunyo sizlarniki, o'zi ma'nosidan o'zi bilinib turibdi sahih emasligi. Lekin ba'zi holatlar to'g'ri tomonlari borki, Alloh subhanahu va taolo odam alayhisalomni tushirgandan keyin u kishiga narsalarni xususiyatlarini o'rgatdi va hayotda yerni obod qilishlikni o'rgatdi. Keyin ehtiyoj bo'lgan sari Alloh taolo bandalarga o'zi o'rgatib bordi bu narsani. Ya'ni ehtiyoj bo'lgan, masalan, va allamnahu sun'ata labusil lakum. Davud alayhisalomga Alloh taolo savut qilishlikni o'rgatgan. Savut qilishlikdi. U kishidan oldin bunchalik darajada qilolmagan odamlar. Yoki Nuh alayhissalomga mana duradgorlikda Alloh taolo kima qilishlikni o'rgatgan. Buni kimani Allohning vahiysi bilan, Allohning ilhomi bilan qilganlar u kishi. Xuddi shuningdek, o'sha ehtiyojga qarab-qarab mana hozirgi kunda Alloh taolo qancha narsalarni odamlarga ilhom berib,
o'rgatdi buni. Demak, bu narsa o'zi vaqti-vaqti bilan Alloh taolo odamlarga buni ilmini o'rgatayotgan, bildirgan narsalar bo'lib qoldi. Endi bu degani dunyoni din bilan dunyoni yemaylar degan narsani aytish uchun albatta nimadir to'qib chiqarishimiz shart emas. To'qib chiqarishimiz shart emas. Bu narsa aniq o'zi dunyo oxirat narsasi bilan dunyoni istashlik bu eng haromni haromi bu o'zi aslida. Bunga hadislar kelgan, bunga ochiq sahih hadislar bor. Shuni o'zi yetadi bizga. Odam alayhissalomning davrida shunday bo'lgan ekan degan bir to'qima rivoyatni albatta olib kelishligimiz shart emas. Ya'ni yerni obod qilishlik uchun bu kasb hunar, bunaqangi narsalarni Alloh subhanahu va taolo bandalarga ilhom berdi, o'rgatdi. Hozirki mana shu yerdagi obod qilinishlik uchun ishlatilayotgan hamma tajriba, hamma ilm Allohning huzuridan tushgan, Allohning o'rgatgan narsasi. Vallohu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Alloh sizlarni onalaringni qonidan chiqarganda hech narsa bilmasdilaring degan. Alloh subhanahu va taolo bizga o'rgatdi. Mana hozirgi yerda obod qilinayotgan narsa, mana shu texnikalar, butun mana shu samolyotlar, raketalar, bu kompyuter va boshqa narsalar, bu rivojlanish, bu suvdagi kemalargacha bular hammasi Alloh subhanahu va taoloni bandalarga bergan ilhomi, o'rgatgan ilmi bilan bo'lyapti. Agar Alloh xohlasa bu narsalarni bir kunda olib qo'yadi hammasini. Allohning qonuni bilan bo'layotgan narsalar bular hammasi. Shuning uchun yerni obod qilishlikka biz buyurilganmiz. Va obod qilishlikda albatta Allohni ibodati bilan birga qilishlikka buyurilganmiz. Vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men 4-5 yildan beri amakimning qo'lida ishlayman. Amakim menga o'zingga zarur bo'lgan pulni olib ishlatsang bo'ladi deb aytgan. O'sha gapini aytgan payti pulning miqdorini chegaralanmagan. Bir qancha vaqt o'tgach pulni teja, kamroq pul ol dedi. Ba'zida oz, ba'zida ko'proq pul olganman. Lekin o'sha pulni teja degandan keyin qalbimda bir yuk tushdi. Ko'proq olgan pullarim men uchun bir qarz yukday bo'lib qoldi. Shuning yechimini aytsangiz. Hozir ham oylikni kelishib olmaganmiz. Umumiy olsa 1-1.5 million so'm pul beradi. Menga pul kerak bo'lganda zarurat bo'lsa, o'zim savdodan pul olib ishlatsam bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bunday qilishlik noto'g'ri bo'ladi, chunki norozichilikka olib keladi. Hozir mana bu gap chiqyapti, mana qarang, ko'nglingizda bir narsa bo'lib qoladi. Ertaga bir kelishmovchilik bo'lsa yoki amakining o'g'li bir narsa deb qo'ysa sizga nimadir bo'ladi-da, keyin ko'ngil qarachilik bo'ladi. Mana o'zi bizning xalqimizda bir yaxshi gap bor, hisobli do'st ajralmas deydi. Shuning uchun ishlagandan keyin oylikka ishlayapsizmi, shuni bir kelishib, bir aniq bir raqamga kelishib qo'yish kerak. Amakingiz shunchalik sizga ota o'rnida bo'lib turib, "Ob ishlataver" deb qo'ygan, sizga ochib qo'ygan bo'lsa, demak, bu o'sha urf bo'yicha o'zi ma'lum ishlataver degan hamma narsani ishlatib tashla degani emas bu. Lekin siz ko'proq ishlatganligingizda u kishi o'ylagandirki, teja degan endi. Demak, norozi degani, ko'p olishingizga norozi degani. Uni bilishingiz kerak. Bu ko'p kamni miqdorini urf hal qiladi. Urf bo'yicha ba'zi narsalarga, masalan, bir abit qilishingiz mumkin, bir mayda-chuyda narsa olishingiz mumkin, bir to'rtta non olishingiz mumkin, ketishda uyoq buyoq mana shu narsalarga rozi u bilinadi u. Urf bo'yicha ma'lum. Ammo siz yangi kiyimlar olib kiyversangiz ust-ustiga o'sha o'rtani pulidan, savdoni pulidan yoqqa buyoqqa ishlatib yuborsangiz, ehson tarqatib yuborsangiz, bu amakiga og'ir botadi bu narsalar. Buni me'yori, buni o'lchami urf bo'ladi. Urf bo'yicha ko'proq olib qo'ysangiz, o'sha urf ko'p desa harom bo'ladi siz uchun. Agar urf bo'yicha, ruxsat bo'yicha bo'lsa, bo'laveradigan narsa bo'ladi. Lekin yaxshisi janjalga olib kelmasligi uchun ma'lum bir kelishuvga kelib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, Rossiyada restoranda ofitsiant bo'lib ishlayman. Namoz o'qishni hamma vaqt ham iloji yo'q. Ishdan ketay desam, butun oilamni yeb ichishi, kiyim kechagi, o'qishi mani bo'ynimda. Uyda pul deyarli yo'q. Ishdan ketkim keladi, lekin pul oqimi to'xtab qoladi. Buni ustiga ayolim bilan kvartirada turamiz. Qarzim ham bor. Nima qilay? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Agarda o'sha ofitsiant bo'lib ishlaganda, masalan, aroq toshishlikka to'g'ri kelayotgan bo'lsa sizga, noshariy narsalar qilinsa va restoranda harom narsa pishirilinsa, men buni Rossiyadaman deganligingiz uchun aytayapman. Agar mana shunaqangi narsalar bo'layotgan bo'lsa, mumkin emas yerda ishlashligingiz. Keyin namoz masalasi. Hamma vaqt ham namoz o'qishlikka vaqt bo'lmaydi. Bunda ishlamaslik kerak yerda. Endi pul oqimi, pulni rizq masalasiga kelayotgan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo mulkni egasi. Mayli bir oy qiynalarsiz, ikki oy qiynalarsiz, masalan, yana qarzga kirarsiz bir oylik bo'lsa ham, lekin keyiniga Alloh taolo o'zi baraka beradi. Kim Alloh uchun bir narsani tark qilsa, Alloh unga yaxshisini evaz qilib beradi. Namozingizga sharoit bo'lmayotgan bo'lsa,
noshariy holat bo'layotgan bo'lsa u joydan chiqing, qiynalsangiz ham chiqing mayli. Endi bu shariat o'zi qiynalishlikka boshqaga buyurmaydi, lekin bunday holatda masalan bir oy ikki oy qiynalishlik hech narsa emas, sabr qilsa bo'ladi. Oila bilan bir kimdandir qarz olib turib bo'lsa ham shu bir oy masalan to'xtab turib masalan ish izlasa ham, endi ish izlagan sog'lom odam ishlayotgan odam bir oy ichida ish topar masalan. Hech bo'lmasa bir oy qarzga kirganingiz bilan lekin halol tomonga o'tib ketasiz, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, uyda zakot bermay o'tiradigan ayollar qanday qilib hasanotlarini, yaxshiliklarini ko'paytiradi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Uyda o'tirgan ayollar, bu haqda hadisda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan oldilariga bir ayol kelib, "Ey Rasululloh, men bir qancha ayollarni elchisi bo'lib keldim sizni oldingizga." U ayollar shikoyat qilyapti, ya'ni ular aytayaptiki, erkaklar ko'p narsalarga sababchi bo'lib, ko'p ajrlar olyapti. Jamoatlarda namoz o'qiydi, erkaklar jihodlarga chiqyapti, qancha ajrlar bo'lyapti ularga, biz ularni orqasida madad berib turibmiz, lekin bizga nima bor shu ajrdan erkaklarga yetib olishligimiz uchun deganda, Rasululloh alayhi ayolga aytganlarki, sen orqangdagi seni jo'natgan ayollarga borib xabar bergin, ayollarni jihodi, ayollarni savobi erida deganlar. Ayollar mana shu eriga yaxshi qarasa, farzandiga yaxshi qarasa, ularni katta xizmati, ummat uchun qilgan narsasi mana shunda bo'ladi inshaalloh. Ayollarni qilgan ishini erkaklar qilolmaydi. Har qanday ulug' olim kishilarni onasi shunday holatga chiqargan. Ya'ni ayollar bir madrasa ular. Mana shu uchun ajr savob istagan ayol, jannatda istagan ayol ro'zg'orini but qilish kerak. Erini xizmatini yaxshi qilish kerak. Erini rozi qilsa, inshaalloh uni jannati ham, do'zaxi ham mana shu narsada bo'ladi. Shuning uchun bularda eng katta ajr olayotgan joyi erini xizmati bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Junub holatda zikr qilsa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasululloh va ba'd. Albatta zikr qilsa bo'ladi bu narsada. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zikr qilishlikdan hech narsa qaytarmasdi. Faqatgina Qur'on o'qishlik masalasida ixtilofli masala bu, lekin zikrda hech qanday bir zikr qilishlikdan man qilayotgan narsa emas. Chunki hadisda keladi, sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, mu'min kishi najas bo'lmaydi deganlar. Innal mu'min la yanjus. Mu'min kishi najas bo'lmaydi. Mu'min kishi har qanday holatda ham pok hisoblanadi. Mana Hanzalani voqeasini bilasizlar. Hanzala junub holatda jihodga chiqib ketgan va shahid bo'lgan. Shuni farishtalar kelib turib yuvintirgan. O'shanday holatda mana o'sha holatda zikr qilmagan bu kishi chiqib ketguncha masalan. Bu narsada hech qanday man qilayotgan, qaytarayotgan narsa kelmagan. Musulmon odam pok hisoblanadi har qanday holatda ham. Janobat holati man qiladi masjidga kirishdan, Qur'on o'qishdan, namoz o'qishdan, lekin zikr qilishlikdan man qilayotgan narsa yo'q, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ota-ona uylanasan desa, ko'nmasdan shar'iy ilm olaman deb safar qilib chiqsa bo'ladimi? Iltimos, ota-onalarga farzandni o'qitsa qanday ajrlar bo'lishini aytsangiz. Oilada boshqa o'g'il farzandlar ham bor. Bittasiga ilm olishiga ruxsat berilsin. Iltimos, nasihat qiling ustoz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Bunday farzandni Alloh taolo bergandan keyin ota-ona buni qadriga yetish kerak. Ota-onalar farzandini o'qitib o'qitilmaydi. Farzand o'zi shar'iy ilm o'qiyman deb turgan bo'lsa, ota-onaning vazifasi shar'iy vojibi bo'ladiki, unga sharoit qilib berishligi. Endi agar qilib bermayotgan bo'lsa, farzand o'ziga o'zi shunday sharoit qilib, o'zim ketaman, o'qiyman deydigan bo'lsa, buni haqqi bu. Chunki ota-onaga zarari tegmasa va o'zi uchun dunyosi va oxirati uchun foydali ish bo'lsa, odam qilishligi mumkin, buni hech qanday man qilayotgan narsasi bo'lmaydi. Bo'lib ham talaba ilm qilishlik, ilm o'rganishlik bu farzi ayn bo'lgan narsa. Farzi ayn bo'lgan narsani inson qilishligida man qilayotgan bo'lsa, bu narsaga to'sqinlik bo'lmaslik kerak. Ota-ona bu narsada Allohga shukr qilish kerakki, Alloh shunday farzandni berib, shunday bir to'at qilaman, ilm o'qiyman degan farzandni bergandan keyin buni qadrlash kerak. Agar shuni qadrlab unga sharoit qilib bersa, Alloh subhanahu va taolo qolgan farzandlariga ham o'ylaganlardan ko'ra bir yaxshi narsalarni beradi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Bizda yashash uchun yer maydoni kichik. Odamlar uylarida quduq qazdirishadi. Savolim, quduq bilan hojatxona o'rtasidagi masofa eng kamida necha metr bo'lishi kerak? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Bu narsa haqida o'zi aslida bir ochiq ko'rsatmalarni bilmayman men. Fiqh kitoblarida aytilganligi
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam quduqni harimi 40 ziro deganlar. Quduqni harimi, ya'ni bu deganiki 40 ziro degani Abu Hanifa rahimahulloh o'shandan 40 ga 40 bo'lsin deb olganlari shundan. Ya'ni bu deganiki 10 gaz bu yoqqa, 10 gaz bu yoqqa har tomondan 10 gazdan harimi degani o'sha ungacha yaqinlasha olmaysiz. Masalan, men borib bir joydan quduq qazgan bo'lsam, siz o'shani yon boshdan borib quduq qazishga haqingiz yo'q. Uni 40 ziro bu yoqdan qilish kerak. Demak, hojatxona ham shunga o'xshagan narsa bo'lib qoladi. Bu narsani ko'proq hal qilayotgan narsa urf. Urf bo'yicha masalan, quduq qazilgandan keyin yon boshiga hojatxona qilsa, endi hojatxonani nimasi o'sha yaqin bo'lgandan keyin uni najosati o'tib ketib qolishlik ehtimoli ko'p bo'lgandan keyin zarar bo'ladi bu. La zarar va la zirar. Buni o'sha urf bo'yicha hal qilinadi. Buni biladi o'sha quduqdan suv ichgan odamlar, qishloq sharoitida yashagan odamlar yerni uni qattiqligi va chuqurligiga qarab turib ham farq qiladi bu narsa. Masalan, bir xil quduqlar bo'ladi, juda chuqurdan suv oladi. Hojatxona qazsa bir 3-4 metr va 2 metr qazishi mumkin masalan. O'sha hojatxonaning chuqurligi, suvni chuqurligi yerni qattiqligiga qarab turib ham farq qiladi. Shuning uchun bundagi yaxshi hakam urf bo'ladi. Urfda shu tajribasi bor odam yo'q bu quduqdan uzoqroq bo'lish kerak deb ya'ni hukm chiqaradi. O'shanga qarab zarar bermaydigan qilib hojatxona qilish kerak. Agarda bu quduqni yonidan hojatxona qilib qo'yatgan bo'lsa, bunga zarar bo'layotgan bo'lsa, bu narsa qo'shniga zarar berish bo'ladi, harom bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Men va ayolim aka-ukaning farzandlarimiz. Birinchi farzandimiz tug'ilgandan beri kasaldan boshi chiqmaydi. 80% nogiron bolalar yaqin qarindoshlar oila qurishdan bo'lgan degan gap eshitib qoldim. Endi biz farzand ko'rmaslik yo'llarini qilsak bo'ladimi? Iltimos, maslahat bersangiz. Bismillah va salatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Bu narsa xato tushuncha bu. Ya'ni qarindoshchilikdan nogiron farzand tug'iladi degan narsa xato tushuncha. Buni Alloh beradi buni. Alloh beradi buni. Agarda qarindoshi mumkin emas bo'lganda edi Rasululloh qizlarini Aliga bermagan bo'lardilar. Bu katta bir bizga dalilki o'zlarini jiyani Aliga Ali roziyallohu anhu ga qizlari Fatimani berganlar bilasizlar. Demak, bu narsa hech qanday bir man qilayotgan joyi yo'q buni. Sahobalarda juda ma'lum mashhur bo'lgan amakisini qizini olishlik, xolasini qizini olishlik bu narsalar ma'lum va mashhur bo'lgan. Shuning uchun bunda man qilib mana shu narsa bo'ladi deydigan odam dalilsiz gapirgan bo'ladi. Allohdan fazlidan so'rang. Alloh subhanahu va taolo solih farzandlar bersin. Doktorlarda bir topib olgan gapi shu. Sizlar qarindoshmisizlar degan narsani gapirib odamni ichiga bir g'ulg'ula soladi. Lekin qancha qarindoshlar quda bo'lgan, ya'ni er-xotin bo'lgan hammasida bunday bo'lib ketmayapti-ku. Bu narsa qarindosh emas odamlarda ham ko'rasiz, turmush qurgan o'shalarda qarasiz nogiron farzandlari bor. Qancha misollar bor bunga. Qayta qarindoshdan ko'ra qarindosh emaslarni bolalariga qarasiz nogironlar bor. Demak, buni qarindoshdan deb ko'rishlik o'zi noto'g'ri narsa bo'ladi. Vallohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, men bir kishidan qarz bo'lib qoldim. Bir yildan keyin meni chaqirib, qo'limga pul berib, "Bu mening senga zakotim" dedi va gapini davom ettirib, "Endi qarzingni ber" deb pulni qaytarib oldi. Shunday qilsa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Muhimi sizga yaxshilik qilibdi, mana zakotini beribdi. Endi bergin deb otdi. Bu narsani mumkin emas deya olmaymiz buni. Muhimi sizga beribdi-ku qo'lingizga. Qo'lingizga bergan va bergandan keyin mana seni qo'lingda pul paydo bo'ldi. Ha, bo'ldi. Qarzingni ber endi deb olishligi. Bu narsani mumkin emas deb ayta olmaymiz va siz uchun yaxshilik bo'pti baribir. Siz uchun yaxshilik, muhimi siz qarzingizdan qutulibsiz. Bu katta ne'mat-ku bu. Agar berish niyati yo'q bo'lgan odam bo'lganda edi, bir narsani yo'qotgandek bo'lib qolaydi endi. Qo'liga kelib ketib qolgandek. O'zi berish kerak, beraman deb yurgan odam uchun bu masalan, o'sha zakotni sizga berib, qarzimni ber endi mana deb turib olishligi bu zakot bermagandek bo'lmayapti. Beryapti, haqiqatan qo'lingizga tushyapti. Uni sizga aytgan yo'q. Qo'lingizga zakot bo'lib tushdi, keyin sizniki bo'lavdi. Endi qarzimni ber degandan keyin siz beryapsiz u narsani. Bu hech qanday shar'an man qilayotgan joyi yo'q buni, vallohu alam. Navbatdagi savol. Farz namozlarni o'qiyotganda u xoh jahriymi yoki boshqami, yon tomonda turgan ba'zi odamlar so'ro va zikrlarni eshittirib o'qiydi. Bu ba'zan yondagi odamlarni chalg'itadi. Shu masalada ozgina tushuncha bersangiz. Bismillah va salatu vassalom ala rasulillahi va ba'd. Haqiqatda ham bu narsa juda tanbeh, yaxshi o'rinli tanbeh.
ba'zi namoz o'qiyotganlar shu subhana robbiyal a'la subhana robbiyal a'la deb pichirlab shunday qattiq pichirlaydi, xayoli qochaveradi o'shanga yonidagi, yoki qiroat qilganda pichirlab juda eshitarliqqa pichirlaydi. Bunga o'ziga tanbeh berish kerak, bunaqa qilish kerak emas. Namoz o'qishlikda xushu va xuzu bilan, ya'ni Alloh bilan o'rtasida bo'lgandan keyin namozda eng katta holat tavozi va xushu holati. Bu narsa pichirlab odamlarga eshittirib hammani xayolini bo'ladigan darajada qilishligi noto'g'ri narsa bu. Bo'lib ham muqtadi odam jim o'tirish kerak. Agar juda bo'lmasa ichida o'qiyotgan bo'lsa, ya'ni o'zi eshitadigan darajada qilish kerak, yondakka xalaqit berib, yondakka azor beradigan darajada qilishligi noto'g'ri bo'ladi, Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Faqat juma namozini o'qiydigan er bilan yashash joizmi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Shar'an olganda buni fatvo jihatdan olsak joiz narsa bu. Fatvo jihatdan, chunki namoz tarki solani masalasidagi bizning fatvomiz jumhur a'immalarda aytgan gapi bu odam fosiq bo'ladi, kofir demaymiz buni. Fosiq bo'ladi, gunohkor odam bo'ladi namozni tark qilgandan keyin. Bundagi biz ixtiloflar bunday mazhablarda oldin dalillar bilan to'liq aytganmiz joyida. Xulosa shuki, jumhur fuqaholarning fatvosi bu. Tarki sala bo'lsa bu odam iymonda hisoblanadi, iymon doirasida bo'ladi, lekin fosiq bo'ladi. Endi bu odam bilan yashasa bo'ladimi yo'qmi? Fatvo jihatdan mumkin ayol kishini yashashligi, lekin agarda taqvo jihatidan olib men bu fosiq bilan yashamayman desa haqqi bor. Chunki benamoz odam bilan yashamayman deyishlikka ayol kishining haqqi bor. Lekin bu bilan tavsiya qilmaymiz biz. Haqqi bor bilib qo'yishlik uchun aytyapmiz buni. Lekin tavsiya qilmaymizki, oila buzilib ketgandan ko'ra har tugul hozir mana nima o'qiyapti ekan u juma. Hozir asosda juma o'qigandan keyin sekin-sekin jumada ma'ruzalar eshitib bir nima bo'lib asosda namozni ham boshlar. Shuning uchun ayol kishi ko'proq o'sha erini bir songa solish uchun uni bir taqvoga chaqirishlikka harakat qilish kerak. Juma o'qitib boshlagan odam namozni qolganini o'qib ketishligi yaqin bo'ladi inshaalloh. Shuning uchun umidni uzmasdan da'vatni ko'paytirish kerak, vallohu alam. Navbatdagi savol. Otam menga namoz o'qishga ruxsat bermaydi. Nima qilsam bo'ladi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Namoz o'qishlik uchun birovdan ruxsat olinmaydi. Xuddiki bu nafas olishlikka ruxsat so'ralinmaganiga o'xshagan, ovqat yeyishga ruxsat so'ralinmaganiga o'xshagan, namoz ham Alloh taoloning shar'iy buyrug'i. Allohning buyrug'i kelgan paytda bandasidan ruxsat olinmaydi. Chunki Alloh bizni yaratdi, Alloh bizga rizq beryapti. Bu otamizga ham rizq beryapti, bizga ham rizq beryapti Alloh. Allohning eng katta bizning ustimizdagi haqlaridan biri tavhiddan keyin turayotgan narsa namoz bu. Tavhiddan keyin turayotgan narsa bu. Eng katta bu buyruq bu, bizning vazifamiz bu. Shuning uchun bu narsada qattiq turing, namoz o'qing. Ota ruxsat bermasa ham o'qing, ursa ham o'qing, so'ksa ham o'qing. Namozda hech qachon tarqib qo'yilmaydi. Endi otamiz yomon ko'ryapti deb namoz tark qilsak bu dinimiz qoladimi undaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dastlab Makkada da'vat qilib chiqqanlarida qanday holatdan boshlandi bilasizlar, sahobalarning holati tarixini o'qing. Qancha sahobalarni urib qiynaban Bilal roziyallohu anhuni issiq kunda og'ir toshlarni qoniga qo'yib qo'ygan. Hozir masalan Saudiyaga borgan odamlar biladi, mana ayni issiq paytida Saudiya Arabistonidagi issiqda go'shtni agar qo'yib qo'ysangiz go'sht pishib qoladi nima ustida. Tosh ustida. O'sh tosh issiqda shunchalik issiqda o'ziga olib qizib ketadiki, unga qo'l tegizib bo'lmaydi, oyoq qo'yib bo'lmaydi uning ustiga. Bo'lib ham og'ir bo'lgandan keyin qonniga qo'yib qo'ysa, u xuddi o'tdikni bosgandek bo'ladi qoringa. Mana shunday holatda qiynagan ularni. Lekin bu narsa ularni dinidan qaytarmagan. Zinnira degan bir ayol azoblanib ko'zi ko'r bo'lib qolgan. Ammor ibn Yosirni ko'zini oldida ota-onasini o'ldirgan ular. Lekin bu narsa ularni dinidan qaytarmadi. Bu din Alloh subhanahu va taoloning bizga bergan bir ne'mati va imtihoni bu. Shuni bir musulmon bo'lib qo'limizga oldikmi, bu narsada o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi, sabr qilishimiz kerak. Har narsaga namozimizni tashlab ketaversak, ha ishimizda noqulaychilik bo'lib aroq ichib ketaversa odamlar, bir narsa bo'lsa kayfiyatim buzildi deb sigaret chekib yuborsa masalan, farzandim bo'lmaydi deb alkashib qolsa, bu nima degan, qanaqa din bo'ladi, qanaqangi musulmon bo'ladi bu odam? Shunchalik ya'ni Alloh taologa ibodati odamlarni bir roshga borib ibodat qilganga o'xshaydi. Va minan nasi man ya'budulloha ala harf. Alloh taolo aytgani kabi ba'zi odamlar bo'ladiki, Allohga shunday borib iymon bilan kufrni shunday labiga borib ibodat qiladi.
agar yaxshilik yetib tursa mo'minman deb turadi, agarda bir imtihon bo'lsa lip tip kufr tarafga o'tib oladi. O'sha kufr tarafga o'tib olishlik uchun shunday labiga borib ibodat qiladi. Agarda yaxshilik yetsa xotirjam bo'ladi, agarda yomonlik bo'lsa shunday kufrga qarab ketib qoladi. Ibodat bo'ladimi shu endi? Shu toat bo'ladimi Alloh taologa? Shu bandalik bo'ladimi Allohga? Bizga Alloh bersa, xursand bo'lib ibodat qilib tursak-da, ozroq qiyinchilik kelib qolsa, lip tip shunday islomni tashlab ketaversak. Bu islom bo'lmaydi bu. Musulmon odam o'sha qiyinchiliklarga sabr qilish kerak. Sabr qiling, Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshilikni beradi. Namoz o'qima desa ham o'qish kerak, ro'za tutma desa ham tutish kerak. Ana shu bilan ajr bo'ladi-da, imtihon shu bilan bo'ladi. Bo'lmasa o'ting, o'ting, oling, oling, yeng-yeng bilan hamma narsa to'rga o'ting, mana mana uni olib qo'ying, mana bunday bo'ling bilan shunday hayotda bir xotirjamlik bilan yashab o'tib ketaverib, jannatni to'riga kirib ketaman deb o'ylamaydi odam. Alloh subhanahu va taolo qasam ichib aytdi, men sizlarni imtihon qilaman deb. Mana shu imtihondan biri mana shu sizni hozirgi holatingiz. Sabr qilish kerak, Allohu alam. Navbatdagi savol. Er ayoliga sendan roziman demasa, xotinining qilgan savoblari eriga yoziladimi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Bu erlarni gapirgan gap bo'lsa kerak bu. Roziman demaguncha, o'sha hujjatni olmaguncha ruxsatni ajrlar hammasi erni hisobiga o'tadi. O'zi aslida inson nima ajr savob qilsa o'ziga yoziladi bu. Faman ya'mal misqala zarratin khayran yara. Kim zarra misqolchalik yaxshilik qilsa ko'radi, yomon qilsa uni ham ko'radi jazosini. Birovni jazosini birov olmaydi bo'yniga. Xotin agar eriga itoatsizlik qilayotgan bo'lsa, gunoh qilgan bo'ladi. Ajr savoblari o'sha gunohi bilan tarozida yeyilib ketib qolishi mumkin. Lekin bu deganiki, er rozi bo'lmasa, qilgan amallar hammasi savobi erga o'tib turadi degan joyi yo'q. Vallohu alam. Navbatdagi savol. Ayol kishining hijobi uzunligi to'pig'idan oshib yerga sudralib yursa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Bu narsa o'zi Ummu Saloma onamiz Rasulullohdan shu haqda so'raganlarida Rasululloh bir ziro bo'lsin deganlar. Ya'ni buni holatidan fuqaholar keyin qanday bo'lish kerak? Oyoqni to'sib turish kerakmi yoki qadam ochilib turish kerakmi degan ixtiloflar chiqqan. Muhimi shu holatdan tushuniladiki, sahobiyat ayollarni nimalari sudralib yurgan degan hijoblari. Hatto o'sha najos tiyib qolganda nima bo'ladi deb so'ralinganda, keyingi tuproq joylarga sudralganda o'sha toza bo'lib ketadi deb aytganlar Rasululloh. Xullas bu narsada bir ochiq bir ko'rsatma kelmagan, muncha ziro bo'lsa muncha bo'lsin, sudralib yurganda yoki masalan muncha bo'lsin deb. Kiyim qulay bo'lish kerak va avratni to'sib turadigan bo'lish kerak. Ya'ni ayol kishini qadami, oyog'i qadami degan yuratgan joyi. Avratmi, avratmasmi bu ixtilofli masala bu. Jumhur fuqaholar buni avratmas deganlar, qadamini, ya'ni oyoqni yuratgan joyini. Endi o'sha oyoqni yuratgan joy hozir mana paypoqlar chiqib ketgan. O'sha paypoq kiyib o'sha avratni to'sadigan holatga keltirgan bo'lsa, demak kiyimi yerga tiyib turayotgan bo'lishi shart emas. Noqulaylik keltiradigan darajada bo'lsa, dinda haraj qilinmagan. Muhimi avrat to'siq bo'lishi kerak. Agar avrati to'siq bo'layotgan bo'lsa, o'sha oyog'ini to'sib turayotgan holatda bo'layotgan bo'lsa bo'ldi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Biz oilada 3 qiz, 1 o'g'ilmiz. Otam vafot etganlarida men va opam merosdan voz kechgan edik. U vaqtda ukam yosh edi. Hozirda ukamning ishlari yaxshi bo'lib ketib, merosdan bizning ulushimizni bermoqchi. Men voz kechgan ulushimni olishim joizmi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Agar modomiki voz kechgan bo'lsangiz, olishingiz joiz bo'lmaydi. Chunki bir narsani odam voz kechgandan keyin haqidan u qaytib kelmaydi joyiga. Fuqaholarda shunday bir qoida borki, fiqhiy qoida at-tarik as-saqitu saqitun deyiladi. As-saqitu saqit. Ya'ni bu nima degani? Tushgan narsa tushib ketdi, yoki boshqa qoida as-saqit la ya'ud. Tushgan narsa qaytib kelmaydi haq deyiladi. Bu narsa meros bir marta sobit bo'ldimi? Siz haqingizdan kechdingizmi? Soqit bo'ldi u. Endi yo'q, menga endi berasan desangiz bo'lmaydi. Haqiqatda xuddiki, ya'ni masalan, siz mendan qarz bo'lsangiz, men sizga aytsam bo'ldi, bermay qo'yavering, kechdim desam. Qarzdan kechdim desamda, keyin 1-2 kundan keyin yo'q, o'shani kechmayman, bering desam. Bu bo'lmaydi endi. Kechdim degan gapim bilan bo'ldi, qarz kechilib ketadi, zimmangiz, siz zimmangiz forig' bo'ladi bundan. Ya'ni qutulasiz undan. Endi kechmayman deyishlikka haqqim bo'lmaydi. Meros ham xuddi shunday narsa. Ammo haq yangilanib turayotgan bo'lsa,
uni kechdim degandan keyin endi kechmayman deyishga haqqi bor. Masalan, xotin kishi erni nafaqasidan ketishi mumkin. Nafaqan kerak emas menga. Men o'zimni boyligim bor, nafaqa kerak emas. Yoki kechasi kelishligin kerak emas deb ayol kechasiga haqqidan ketishi mumkin. Keyin bo'ldi kechdi deb turib er yurganda endi kechmayman, endi kelasan desa xotinda haqqi bor. Ha, kechuvding-ku deyilmaydi, chunki bu haq yangilanadigan haq. Yangilanadigan haq qaytib kelaveradi. Ammo yangilanmaydigan bir marta sobit bo'lgan haq merosga o'xshagan bir kechish bilan u soqitib ketadi. As-saqitu la ya'ud degan qoida mana shunda. Tushuntirilgan bo'lsam shu endi. Hozir demak, xullas merosdan kechib o'rgan bo'lsangiz, endi bo'ldi kechmayman yoki endi haqqimni bersin deyishga haqqingiz bo'lmaydi. Ammo sizni ukangiz o'zi masalan sizga bir ihson tarzida berayotgan bo'lsa, uni olsangiz bo'laveradi. U sizga uni hadiyasi ihsoni bo'lib qoladi. Ammo meros deb uni olishingiz to'g'ri bo'lmaydi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Men sug'urta tashkiloti bilan kelishgan holda ularning shoxobchasini ochib ishlamoqchiman. Shu ishim joizmi? Sug'urtaga ishlab bermoqchida. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu ish joiz emas, chunki sug'urta nimalari zulm ustiga qurilgan narsa. Odamlarga hech qanday bir yo'q joydan ularni sug'urta qilib pul oladi ular. Mashinani sug'urta qilish ham, boshqa ham hammasi shunaqangi narsalar. Shuning uchun o'sha narsaga hissa qo'shish, o'sha bilan birga ishlashlik to'g'ri bo'lmaydi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, dadam 3 mahal ovqatdan oldin insulin ukol oladi. Roza tutish niyatlari bor. To'g'ri yo'l ko'rsating. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Agar insulin oladigan darajada bo'lsa, Alloh shifo bersin, endi bunday holatda roza tutishligi jiddiy sog'likka ta'sir qiladi. Chunki och bo'lishligi mumkin emas, bunaqangi sahr kasalligi, qand kasalligi bilan nima bo'lganlar bu mumkin emas bunday bo'lishligi. Faqatgina doktorning tavsiyasi bilan qilish kerak. Agar doktor sizga zarar bo'ladi desa, sahr oshib ketayotgan darajada bo'lsa yoki davlinasi oshib ketsa, bunday holatlarda bo'layotgan bo'lsa, u mumkin emas roza tutishlik. O'ziga o'zi jabr qilish bo'ladi. Bunaqa odam roza tutishi mumkin emas. Bunday odam fidya beradi. Ya'ni bir kuniga bitta miskin to'ydiradigan fidya beradi. Uning vazifasi shu. O'zini o'zi qiynash shariatda bunaqangi haraj holatiga kirib qolishlik to'g'ri bo'lmaydi, vallohu alam. Navbatdagi savol. O'tgan safargi darslaringizda jonli narsalarni o'yinchog'ini sotish mumkin emas dedingiz. Uyda yosh bolalar o'ynaydigan jonli narsalarni o'yinchog'i bor. Shularni nima qilish kerak? Bolalar o'ynashi mumkin emasmi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu juda ham odam shaklida qilingan narsalar bo'lgandan keyin bu narsa o'zi yaxshilikka olib kelmaydi. Ko'pincha mana shuni oqibatidan masalan jinlanish, o'shanaqangi xayr barakani ketib qolish holatlari bo'ladi. Endi bola o'ynayotgan narsa oyoqda ostida yotadi, uni dabdalasini chiqarib tashlaydi bolalar. Bir qaraganda bir hurmatlash bo'lmaydi, joizdek bo'lib ko'rinadi. Lekin bir qaraganda o'sha mumkin emas narsani, ya'ni xuddi chizishdan ham ko'ra batar narsada bu haykaltaroshlikka o'xshagan juda bir odam suratida qilingan narsalar bo'ladi. O'sha uchun bu narsalardan taqvo qilgan odam qutulishligi kerak bo'ladi, vallohu alam. Alloh rozi bo'lsin ustoz. Bugungi darsimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Alloh ilmingizni yanada ziyoda qilsin. Allohdan so'raymizki, Allohim darslarimizni davomli qilsin, barakotli qilsin. Alloh taolo xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Alloh taolo o'zi foydali ilm bersin, foydali ilmdan yana ham ziyoda qilib o'rgatsin, o'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin. Hayotimizni sunnatga muvofiq Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ortlaridan Rasululloh yashaganlarda yashab o'tishlikni hammamizga Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Gunohlarimizni mag'firat qilsin, tarozilarimizda savob amallarimizni og'ir qilsin, namoy amallarimizni o'ng qo'ldan bersin. Qiyomat kunida hammamizni yuzimizni yoriq qilib, sirot ko'prigidan nabiyinlar bilan birga o'tib ketishlikni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Firdavs jannatlarida hammamizni nabiyinlar, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan birga qilsin. Hada ma a'lam, Rabbuna ta'ala a'la va a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك صلي اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاه والسلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته